ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. ثم أما بعد، قصص سورة 77 آيات دا الله اعتدى وأحسن كما أحسن الله إليك، والله سنك يخشلك قل يندك سنهم يخشلك قل ديد. بغن 12 فبرال 2024 يل أسماء الحسنى سلسلة 99 درس الله نين Al-Muhsin ismi haqida o'rganamiz inshaalloh. Muhsin ihson so'zidan olingan. O'zbek tilida ihson qilish degan gapni ko'p ishlatamiz. Birovga xayriya qilish, sadaqa qilish degan ma'noda ishlatiladi. Lekin aslida bir tor tushuncha bu. Ihson faqat nimadir berish bilan bo'lmaydi. Buni hozir aytamiz tafsilotini. Ihson esa husn so'zidan olingan. Ya'ni chiroy. Buni ham o'zbek tilida ko'p ishlatamiz. Masalan, husni jamoli deymiz. Jamolga qo'shib ishlatilgan. Mana shundan ko'rib turibmizki, husn bir narsani o'zi yaxshiligi birinchi ma'nosi. Keyin boshqaga uni o'timliligi, yaxshilikni boshqaga ham yetkazish ma'nosi bor ekan. Lozim va mutaaddi deb nomlanadi buni, ya'ni bir narsani o'zida bir shunaqa sifat borligi, keyin boshqaga ham o'shani o'tkazishligi. Ana shu husn va ihson degani. Muhsin ana shu yaxshiliklarni boshqaga o'tkazuvchi degani, beruvchi ya'ni. Arab tilida aslida hasana lug'ati biror narsaning dag'al qismi chiqib ketib, ichidagi tiniq qismi qolishi degani. Shundan agar bir odam yaltillatib sochini olsa, hasana ro'sahu deyiladi. Ya'ni boshini o'sha g'idir-budurlarini, ya'ni tuklari, sochlarini tip-tekis qilib chiqarib tashlab, silliq qildi degani. Endi bir narsani ichidan g'idir-budurlar chiqib ketib, silliq bo'lib qolsa chiroyli bo'ladi-ku. Ana shundan shu g'idir-budir chiqib silliq bo'lgan narsalarga, ya'ni husn degan narsa ishlatila boshlagan. Masalan, bir odamning yuzi tiniq bo'lsa, husni jamoli chiroyli ekan deb gapiriladi. Ana shundan yaxshi amal qilishni hasanot deb nomlanadi keyin. Ya'ni g'idir-budirlari yo'q, tiniq amal degani. Ana shuni birovga berishlik deysa, ihson deb nomlanadi. Endi shuni bilaylikki, ihson adolatdan ustun narsa. Chunki adolat bir kishi zimmasidagini berib, haqqini olish degani. Ihson bo'lsa, zimmasidagini ortig'i bilan berib, haqqini esa ozgina olishi yoki olmasligi ham degani. Buni tushunish uchun misol keltiraman. Ya'ni adolat bilan ihsonning farqini tushunishingiz, ihson adolatdan yuqori ekanligini tushunishingiz uchun. Tasavvur qiling, siz bir odamni uyingizga ishga olib kelyapsiz. 10 soat ishlang, 10 ming beraman dedingiz. Bo'ldi dedi, kelishdinglar. Keldi. 10 soat ishladi, 10 ming berdiz. Ana bu adolat deyiladi. Endi tasavvur qiling, shu odamga 10 soat ishlasang 10 ming beraman dedingizda, u odamni olib kelib 5 soat ishlatdingiz bor yo'g'i. 10 soat emas. Va keyin yana 15 ming qilib berib yubordiz. Ana bu ihson deyiladi. Siz zimmangizdagini ko'p qilib beryapsiz, 10 mingni 15 ming qilib. Haqqingizda esa 10 soatida ozginasini olyapsiz, bor yo'q 5 soatini. Demak, inson zimmasidagini to'liq qilib berib, haqqini to'liq qilib olishi adolat, zimmasidagini oshig'i bilan berib, haqqini esa ozgina olishligi ihson deyiladi. Endi ayting, Alloh bizga ajrimizni to'liq qilib beradimi? To'liq qilish ham gapmi, oshirib beradi. Bitta hasanot qilsak 10 ta qilib beradi. Ha, hozir aytgandek, 10 ming bo'lsa 15 ming qilib degandek, 10 mingni 100 ming qilib beradi Alloh, eng kamida. Ba'zan 700 ming qilib ham beradi, ba'zan undan ortiq ham. Ammo Alloh o'zining haqqini bizdan to'liq talab qilganmi? Qanaqa qilib Allohning haqqini ado qila olamiz? O'zi Alloh o'zi bizni yaratgan bo'lsa, o'zi bizga rizq bergan bo'lsa, o'zi kuch-quvvat bergan, o'zi hidoyat bergan, o'zi qanday qilib ibodat qilishni o'rgatgan bo'lsa, qanaqa qilib uni haqqini ado qila olamiz? Hech ham ado qila olmaymiz. Ammo Alloh shuni bizdan to'liq talab qilmagan,
ha endi shuni nimadir qil degan, iymon keltirdi, o'sha qo'yingdan keyin amal qil degan. Ana shu o'zini haqqini olgani yo'q Alloh bizdan, lekin bizni haqqimizni esa oshirib toshirib ko'pi bilan beryapti. Kimni endi ayting Allohchalik muhsin deyilishga haqqi bor ekan? Hech kimsani Allohchalik bu nomga haqqi yo'q. Haqiqiy muhsin Alloh azza jalla bilan. U bizdan haqqini talab qilmagan, ya'ni to'liq qilib. Ha bizga haqqimizni esa oshirib toshirib beraman degan, dunyoda ham oxiratda ham. Yana bir foyda ihsonga tegishlik. Ihson ba'zan birovga nimadir berishing dedik. Ko'pincha shunga ishlatiladi bizda ham ihson qilinglar deydi masalan. Va ba'zan hech kimga hech narsa bermasang ham bir fe'lingni yaxshilab qilishing degan ma'nosi ham bor. Masalan, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytadilar, qarang. Idza zabahtum fa ahsinu zibhata. Agar bir hayvon so'ysanglar, so'yishni yaxshi qilinglar deganlar. Mana shunda Rasululloh ihson qilib so'yinglar deb ihson so'zini ishlatyaptilar. Siz u so'yayotgan hayvoningizga nimadir berayotganingiz yo'q. Bu o'sha so'yayotganingni qiynama degani. Pichog'ingni o'tkirla, sezmay qolsin. Va uni qo'rqitma, ko'ziga pichoqni ko'rsatib, oldida boshqasini so'yib. Demak, ihson kimgadir bir narsa berish, masalan, ahsin kama ahsanallohu ilayk. Mavzu avvalda Qasos surasining 77-oyatini o'qidik-ki, Alloh senga bergandek sen ham ber degan. Va xuddi shunday, ya'ni ihsonning bir ma'nosi nima ekan? U bir ishni qilganingni yaxshilab qilishing, qunt bilan. Ulamolar ta'riflariga qarasak, Ibn Qoyyim rahimahulloh aytadilar, Alloh azza jalla muhsin va muhsinlarni yaxshi ko'radi. Va biror kishiga Allohchalik ihson suyuklik emas. Va haqiqiy muhsin xilma-xil ne'matlarni, zohiriy va botin ne'matlarni bergan zot faqat uning o'zi. Shuning uchun uni ihson uchun yaxshi ko'rilish kerak. Uni maqtalanish kerak. Mana qarang, Allohni muhsin deyaptilar Ibn Qoyyim va muhsinlarni yaxshi ko'radi. Haqiqiy muhsin Alloh, yuqorida tushuntirdik-ku. Va Allohni muhsinligi uchun yaxshi ko'rishimiz kerak ekan, maqtashimiz kerak. Chunki birov bizga bir narsa bersa, yaxshi ko'rib o'lib qolamiz u maqtab o'shani. Og'zimizdan bol tomib, tinmay maqtaymiz. Endi Allohchalik ihson qilgan bormi bizga? Haqiqiy yaxshi ko'rilgan zot Alloh, muhsin. Qurtubiy rahimahulloh aytadilar, ihson muhsin ma'nosi mufzil, mannon, vahhob ma'nolarida deydilar. Ya'ni fazilat beruvchi, minnat beruvchi, sovg'alar beruvchi, bularni hammasini o'tdik-ku mana mannon vahobdi. Ana shu ma'nolarda deyaptilar. Xaloyiqni ihsoniga ko'mib tashlagan Alloh deydilar. Haqiqatda shunday, Alloh ne'matlarini sanab sanog'iga yetib bo'lmaydi. Munaviy rahmahulloh aytadilar, Allohning muhsinligi Allohga lozim bir sifatdir. Ya'ni lozim degani hech Alloh azza jalladan bu ajralmaydi. Usiz Allohni tasavvur ham qilib bo'lmaydi. Chunki biror mavjudot kiprik qoqqinchalik vaqtchalik ham uni ihsonidan xoliligini ko'rmaysan. Bir kiprik qoqadigan vaqtchalik ham bir maxluq Allohning ihsonidan xoliligini ko'rmaysan. Chunki agar shu kiprik qoqqinchalik vaqtda ham ihsonini tortib qo'ysa Alloh, yo'q bo'lish kerak o'sha maxluq, o'sha zot. Har qanday mavjudot borligida o'zi Allohning ihsonidan bo'lgan. Yo'q joydan Alloh uni paydo qildi, uni haqqi bormidi bo'lishga? Yo'q. Alloh o'zi paydo qildi uni. Masalan, siz bizda ham shu borliqqa vujudga kelishga haqqimiz bormidi? Yo'q. Yo'q bo'lishligimiz kerak edi biz aslida. Alloh o'zi bizni shunday yo'qdan paydo qildi. Bu ijod ne'mati deyiladi. Ijod qildi bizni. Ya'ni vujudga keltirdi. Endi undan keyin imdod ne'matini ham berdi. Ya'ni bizga o'sha yashash madadini berib turibdi hozir ham mana. Demak, o'zi yo'qdan bor qilishligi ham bitta ihsoni, bor qilib keyin madad berib turganligi ham bitta ihsoni. Hech qaysi mavjudot borligida uning ihsonisiz bo'lmaydi va uning ihsonisiz davom etmaydi. Endi bu ism Qur'onda kelmadi. Allohning ihsoniga dalolat qiladigan bir oyatlar keldi, lekin ismi kelmadi. Masalan, Qasos surasining 77-oyatini o'qidik mavzu avvalida. Bu Qorun qissasida kelgan. Banu Isroildan Qorun degan bir badavlat odam bo'lgan. Alloh uni yerga yutqizdi, qizg'anchiq shunaqangi zolim badavlatligi uchun. O'shanda ahli ilmlar Qorunga nasihat qilgan. Qur'onda o'sha keladi. Unga aytishganki, ahsin kama ahsanallohu ilayk. Alloh senga shuncha yaxshilik ihson qilib qo'yibdi-ku, sen ham ihson qil odamlarga deyishgan. Bergan zotdan qizg'anma. Qanday bergan bo'lsa, sen ham ber endi deb ahli ilmlar unga nasihat qilgan. Ana shu yerda ahsanallohu ilayk deyishgan. Ya'ni Alloh senga shuncha ihson qilib qo'yibdi-ku deb Allohning ihson degan sifati keltirilgan shu yerda. Ism bo'lmasa-da fe'l bu ya'ni.
İkincisi Yusuf Aleyhisselam kıssastakilerde 100. ayette de Yusuf suresinde وَقَدْ اَحْسَنَ بِي Rabbim minge ihsan kıldı. اِذْ اَخْرَجَنِي مِنَ السِّجَنِ Beni kamaktan çıkardı. Subhanallah. Allah'ın adablarını kıyın. Beni kamat dedim yaptılar. Kamaktan çıkardı de yaptılar. Şunu ihsanı Allah'ın dedi namlı yaptılar. Yani uzun haklıyken mesela da kamaktan çıkışken yani Allah ihsan kılıp bir çıkardı de yaptılar da. Yani şimdi Secde suresinin 7. ayetindekilerde اَلَّذ۪ي اَحْسَنَ كُلِّ شَيْءٍ خَلَقَهُ Allah yaratken barcha narsalarını ihson bilan yaratgan deydi. Bu yerda haligida qamoqda kelyapti. Ya'ni yaxshilab yaratgan, chiroyli qilib yaratgan. Puxta qilgan hamma ishini. Shuningdek yana 4-chisi Taroq surasining 11-chi oyatida keladi. Ahsanallohu lahu rizqa. Alloh unga rizqni yaxshilab qo'ygan, ya'ni jannatiylarga. Dunyoda ham mu'minlarga yaxshi rizqni Alloh taqdir qilib qo'ygan. Mana shu o'rinlarda Allohni ihson sifati keladi. Ammo ism tarzida hadisda kelgan bu. Shuning uchun Asmoul husnalarni zikr qilinyapti. Uchta hadis bor, eng ko'p mashhur hadislardan biz bilganimiz. Birinchisi Imom Tabaroniyda kelgan. Iza hakamtum fa'dilu va iza qataltum fa'hsinu fa innalloha muhsinun yuhibbul muhsinin. Agar bir hukm qilsanglar, adolat bilan hukm qilinglar. Agar biror narsani o'ldirsanglar, yaxshilab o'ldiringlar. Albatta Alloh muhsindir, muhsinlarni yaxshi ko'radi deganlar. Mana shu yerda bir narsani o'ldirsang yaxshilab o'ldir deyapti, ya'ni chaljon qilib qiynama. Alloh chunki muhsin, ya'ni bir ishni qilsa yaxshilab qiladi. Va o'shanaqangi bir ishni qilganda yaxshilab qiladiganlarni, muhsinlarni yaxshi ko'radi deyilyapti. Ikkinchi hadis Abdurazzoq rivoyatida keladi. Innalloha muhsinun yuhibbul ihsan fi kulli shay. Albatta Alloh muhsindir, barcha narsada ihsonni yaxshi ko'radi deganlar. Mana bu yerda ham ochiq Allohni muhsin deyilyapti va ihsonni yaxshi ko'radi barcha narsada. Ihson hamma narsada bo'lar ekan, qarang. Quruq birovga bir sadaqa qilishda emas. Hamma ishni qilishda ehson qilib qilish kerak ekan. U nima degani? Yaxshilab bajarish o'sha ishni. Qul uchida emas. Mendan ketguncha, senga yetguncha emas. Uchinchisi Ibn Adi rivoyatida keladi. Innalloh muhsinun fa ahsinu. Alloh muhsindir, sizlar ham ehson qilinglar deyilgan. Mana shu hadislardan olib Ibn Taymiyya rahimahulloh, Ibn Qayyim rahimahulloh. Hozirgi olmada Ibn Usaymin rahimahullohlar muhsin Allohni asmol husnasidan deganlar. Endi o'zi qarangda mana Asmoil Husna deganda ham shu ihson kalimasini ishlatamiz mana. Shundan olingan Husna degani ham. Allohning hamma ismlari Husna bo'ladi-da Muhsin uni ismi bo'lmaydimi? O'zi hamma ismi Muhsinlik deyapmiz-ku. Muhsinlikka dalolat qiladi, ya'ni ihsonga. Asmoil Husna shuning uchun. Shunga Muhsin Allohning ismlaridan ya'ni. Endi bu ismning ta'sirlarini o'rganamiz. Koinotdagi ta'siriga qaraymiz. Alloh butun koinotni puxta qilib va chiroyli qilib yaratgan. الذي احسن كل شيء خلقه u yaratgan narsalarni barchasini ihson qilib yaratgan degan. Buni ikki ma'nosi bor, nima? Birinchisi puxta, chala chulpa yaratmagan. Hal taro fi xalqir rahmani min tafavut? Rahmonni yaratganda biror tafovutni ko'rasanmi degan. Hech bir nimani noqislikni kelishmay qolgan joyini ko'rasanmi? Yo'q. احسن كل شيء خلقه. Hamma yaratgan narsalarni go'zal qilib yaratgan. Xunilik nisbiy. Ya'ni bizni ko'zimizga nisbatan xunuk, lekin boshqa narsalarga o'sha ham chiroyli. Biz doim misol qilamiz-ku. Masalan, yirtqich hayvon bir o'ljasini qonini oqizib yib yotgan paytda suyaklari oqib yib yotadi ana o'shani. Biz ko'nglimiz aynib ketadi, lekin unga nisbatan o'sha shuda juda chiroyli narsa ko'rinadi ko'ziga. Maymun ham bolasini oppog'im deydi. Demak, ikkinchi ma'nosi mana shu. Ya'ni birinchisi puxta qilib yaratgan, ikkinchisi chiroyli qilib yaratgan hamma narsani. Xunuklik bor-ku desangiz, u nisbiy. Bizga xunuk ko'rinadi, boshqa narsalarga o'sha ham chiroyli. Masalan, akramakumulloh, gung qo'ng'iziga gungdan shirin narsa yo'q. Bizga nisbatan bu jirkanch, lekin gung qo'ng'iziga u taom u. Mana pasha axlatlarga qo'nib yuradi, yo'q xuddi shunaqa. Alloh ahsana kulli shay'in xaloqa. Yaratgan narsalarning barchasini go'zal qilib yaratgan. Xunuklik nisbiy. Fatabarakalloh ahsanul xoliqin deydi shuning uchun. Xoliqlarning ahsani Alloh qanday ham barakotli. Xaloqa kulli shay'in faqaddarahu taqdiro. Hamma narsani yaratib, uni o'lchab yaratgan. Ya'ni chala chulpuq bir-biriga to'g'ri kelmaydigan qilib emas. Shuning uchun Ilyos alayhissalom qavmlarini da'vat qilar ekanlar, qavmlariga aytardilarki, atad'una ba'la va tadaruna ahsanal xoliqin. Sizlar ba'l degan bitta bir butga ibodat qilib, ahsanul xoliqinni tark qilasizlarmi? Eng go'zal xoliqdi. U nima u ana u ba'l degan buting nima qilib berdi u? Xoliq ham emas, muhsin ham emas.
Rasululloh sallallohu alayhi vasallam shuncha aytganlar, kullu xalqillahi hasan. Allohni yaratgan narsalarning hammasi hasan deganlar, go'zal ya'ni. Bu ma'nolarda jamil ismida ham o'tdik va yana musavvir ismida ham o'tdik. O'shanga havola qilamiz. Endi ikkinchi ta'siri yana buni ham aytib o'tishimiz kerak. Alloh borlig'idagi barcha go'zallikni haq bilan botil ajralishi uchun, sinov uchun yaratgan. Chunki Qur'onda aytadi, "Xalaqas samawati wal arda fi sittati ayyam wa kana arshuhu 'alal ma'" liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Alloh ana shu samovat va yerlarni 6 kunda yaratgan. Holbuki arshi suv usti turardi. Nima uchun shuncha mana go'zal koinot, mukammal bir puxta ishlangan koinot yaratildi? Bu husundan maqsad nima ekan? Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Sizlarni qaysingizlar amali ahsanligini sinashlik degan. Shuncha husundan koinotni maqsad nima ekan? Insonni husni ko'rinishi. Husn deganda yuzdagi husn demayman, amalidagi husn. Ana shuning uchun yaratgan Alloh koinotni. Allazi xalaqal mauta wal hayat liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ana bu ham shunga dalolat qiladi. Taborak surasidagi oyat u zot maut o'limni va hayotni yaratgan nima uchun? Sizlarni sinash uchun. Qaysinglar amalinglar ahsan ekanligini. Qaysinglar yuzinglar go'zalligini ko'rish uchun demagan. Endi insondagi ta'sirini o'rganamiz. Avvalo insonni Alloh yo'qdan bor qilishi o'zi unga eng katta ihson edik. Lam yakun shay'an mazkura, inson bir gapiriladigan narsa ham emas edi, yo'q edi inson degan maxluq vujudda. Mana shu Allohning birinchi ihsoni yo'q joydan uni olib keldi. Inson haqqi yo'q edi bu dunyoga kelishga. Ikkinchidan, Alloh uni olib kelganda ham eng chiroyli maxluqlardan qilib olib keldi. Wasawwarakum fa ahsana suwarakum dedi. U sizlarga surat berib, suratingizni go'zal qilib qo'ydi. Buni ham musavvir ismida o'tdik. Suratimizga ham ihson berdi. Masalan, maymun 99 yoki 98% uni genlari insonga o'xshash deyiladi. Bor yo'g'i 1 yoki 2% o'xshamas ekan qarang. Ana shu 1 yoki 2% lekin qancha narsani o'zgartirib yuboryapti. Bir odam ozroq xunuk bo'lsa o'zi qarang, ozroq xunuk bo'lsa. U nisbiy dedik xunuklik ham. O'shani ham odamlar maymunga o'xshamay o'l deb haqoratlaydi. Ko'ryapsizmi? Ha, u maymun nima o'zi aslida? Bizdan bor yo'g'i 2% farqi bor ekan. Ana shuning uchun ham inson maymundan tarqagan deb yuribdi, 2%ga aldanib Darvinchilar. O'sha 2% lekin qancha farq qoradi? Odam bir-birini haqoratlamoqchi bo'lsa, maymunga o'xshamay o'lib so'kadi. Maqsad aytmoqchimizki, Alloh ana shu sen 2% deyotgan narsa bilan ahsana suvarakum deyapti. Suratingizni go'zal qilib qo'ydi. Laqad xalaqnal insana fi ahsani taqvim. Insonni eng go'zal ahsan taqvimda, ya'ni qomatda yaratdik dedi. Uchinchidan, uni xulqini ham go'zal qilishlik uchun iymon ne'matini o'rgatdi unga. Quruq ko'rinishing go'zalligi Allohga kerak emas. Husning go'zalligiga qo'shilib, endi xulqing ham go'zal bo'lsin dedi. Inna hadaynahu sabil, biz insonni yo'lga boshladik dedi. Doim payg'ambarlar jo'natib turgan odamlarga kelib ular husni xulqni o'rgatgan, husni e'tiqodni o'rgatgan. To'rinchidan, agar ana shunday qilib husni xulqlik bo'lib, husni e'tiqod bilan yashasang, dunyoyingda ham hasan hayot, oxiratingda ham hasan hayot seni kutyapti degan. Lillazina ahsanu fi hadhihi ad-dunya hasana wa ladarul akhirati khair. Ahsanuga shu dunyoda ham hasanot deyapti, buni qarang. Va oxiratda undan yaxshisi bor hali degan. Dunyoda hasanot bo'lsa, hasan hayot bo'lsa, iymon keltirib yashaganingda. Oxiratda ahsan hayot bor, iymon keltirib yashasang. Hasan bilan ahsanni farqi, hasan yaxshi degani. Ahsanchi undan ham yaxshisi degani. O'zi o'sha undan ham yaxshisini tushunishing uchun yaxshisini shu dunyoda senga ko'rsatib qo'yadi. Buning uchun nima qilishing kerak? Allazina ahsanu, sen ham ihson bilan yashashing kerak. O'zing yaxshi odam bo'lib, boshqalarga ham yaxshilik qil. Ana shu lillazina ahsanu fi hadhihi dunya hasana va fil va darul akhirati khayr deganining ma'nosi. Mana Bani Isroil haqida Alloh aytadi: "Va tammat kalimatu robbikal husna ala bani Isroil bima sabaru." Bani Isroil sabr qilganliklari sabab Robbining kalimai husnasi ularga tamomiy bo'ldi deydi. Nima degani kalimai husna? Ya'ni Alloh ularga chiroyli va'dalar qildi-ku, agar yaxshi yashasang, yaxshi va'dalar bor dedi. Ana shu nazarda tutilyapti-da, o'sha va'dalarni Alloh tamomiy qilib berdi. Dunyoda Bani Isroil podshoh bo'lib yashadi. Qullikdan, Firavnning qulligidan podshohlikka chiqdi. Oxiratda ham amal qilganiga yaxshilik bor. Endi bu mana 4 ta narsani aytdik, insonning ta'sirida asoslar bular. Agar tafsilotiga kirsang tugamaydi. Alloh aytgandek, va in ta'uddu ni'matallohi la tuhsuha. Allohning ne'matlarini sanasanglar hisobiga yetmaysizlar degan. Ya'ni ihsonining Allohning hisobi yo'q.
Endi shariatdagi ta'siriga qaraymiz. Birinchidan, shariat eng katta ihsoni Allohni. Dunyo va oxiratdagi yaxshilikka shu orqali erishamiz biz. Alloh shuning uchun o'zining bo'yog'i deb nomlagan, undan chiroyli bo'yoq yo'q. Sibghatalloh va man ahsanu minallohi sibgha. Bu Allohning dini, Allohning bo'yog'idir. Allohdan bo'yog'i go'zal kim bor deydi. Ya'ni nasroniylar bola tug'ilganda uni suvga pishib oladi-ku cho'qintirib. Uni o'sha nasroniylik diniga shunaqa qilib kiritdik, tozaladik deydi. Alloh aytganki, Allohning bo'yog'i u islom. Undan go'zal bo'yoq yo'q. Islomga burkangan odam haqiqiy tozalangan odam bo'ladi. Mana zavodda bir narsani ishlab chiqilganda kraskaga botirib olinadi, chiroyli bo'lib chiqadi-ku. Inson yaratilganda pok fitrat dinga botirib olingan. Zavoddan chiqayotgan narsa shunaqa kraskaga botirilgandek. Ana shu Allohning bo'yog'i deyilyapti. Fitrat ya'ni Allohdan bo'yog'i go'zal yo'q. Va eng go'zal din Islom dini. Buni do'st dushman tan oladi. Va Islomni o'rgangan odam albatta iymonga kirib ketadi, agar unda yaxshilik bo'lsa. Shuning uchun Alloh aytgan: "Va man ahsanu dinan mimman aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsinun wattaba'a millata Ibrohima hanifa." Yuzini Allohga taslim qilib Islomga kirgandan-da dini go'zal kim bor? Kim muhsin bo'lgan bo'lsa o'zi yana u. Va millat Ibrohimga ergashgan bo'lsa degan. Qarang, muhsin bo'lib dinga kirgandan go'zal odam yo'q deyapti. Islom eng go'zal din. Hamma dinlarda qarang, boshqa dinlarda bir bema'ni ishlarni bir emas, sanoqsiz bunaqangi bema'niliklarni ko'rasiz. Mana hindlarda qarang, molga sig'inib, molni bavliga boshlarini yuvib, molga o'zini bostirib, o'lsa keyin jasadni yoqib yuborib, kim qayerdagi bir ahvolga qilib yuradi. Ba'zi buziy diyonatlarda ko'rasiz. Odam o'lgandan keyin uni jasadini tog' tepasiga olib chiqib qo'yadi, burgutlar yib ketadi kelib. Ana shu bilan go'yoki u poklandi, ruhi uchib ketdi deb o'ylashadi. O'zini yaxshi ko'rgan otasini, onasini, yorini burgutlarga yim qo'yadi. Yoki ba'zilar yoqib kulini ko'kka sovuradi. Ana shu paytda alhamdulillah ala ne'matil islam deb qarab. Islom ne'matiga shukr. Bundan go'zal din yo'q. Ikkinchidan shariatda Qur'on eng go'zal so'z bo'lib tushdi. Allohu nazzala ahsanal hadis. Alloh ahsan hadisni tushirdi deyapti. Hadis ya'ni so'z degani. Uni hatto ma'nosini tushunmaganlar ham tan oladi. Hatto shuning uchun kofir odamga ham kelsinga bir narsa eshittiraman, baho berchi desangiz, Qur'on nimaligini aytmasdan Qur'onni eshittirsangiz, o'z-o'zidan beixtiyor ko'zdan yosh chiqib ketadi. Xuddiki bir yo'qotganini topib olgandek bo'ladi. Buni 100 martalab bugun voqelikda tasdiqini ko'ryapmiz. Kofirlar yurtlarida ayniqsa hayotdan bezib ketgan, qiynalib ketgan yoshlar, qariyalar ana shularga quloqiga Qur'on eshittirganda yig'lab yuboradi o'zidan o'zi. Nima yig'layapti? Kim urushyapti uni? Kim so'kyapti? U yig'layapti chunki yo'qotgan narsasini topyapti. Ahsanal hadis eshitish kerak bo'lgan gapni eshityapti u. Eng go'zal gapni eshityapti. O'zidan tushungan yo'q ma'nosini. Shuning uchun Alloh aytgan shu oyatning davomida taqsha'irru minhu juludul ladina yakhshawna robbahum. Robbisidan qo'rqadiganlar deysa, undan terilari qaltirab ketadi degan. Ya'ni agar endi uni eshitganda shunchaki ko'zingizga yosh kelaversa, qalbingiz yumshab. Ammo uni ma'nosini tushunsangiz, endi terilaringiz qaltirab ketadi, junjuki tuklaringiz tikib ketadi. Shuning uchun ham Qur'on 1400 yildan beri takror-takror o'qib yodlanib kelyapti, lekin eskirib ketganini ko'rmaysiz uni. Ahsanul hadisligidan mana bu. Har qanday qo'shiqni qarang, bir yildan keyin modadan qoladi. Bir yilga ham bormaydi ba'zilar. Hammamiz mana ko'ramiz, eshitamiz, bitta qo'shiq chiqibdi deyiladi. Hamma yerda eshitib yuriladi. Mashinaga minsangiz, mashinada ham eshitib yurishibdi. Radioni yoqsangiz, radioda ham o'sha qo'shiq, televizorda yoqsangiz, televizorda ham o'sha qo'shiq. Lekin qancha davom etadi shu narsa? Qancha? Yarim yil, bir yil davom etadi. Keyinchi, o'z-o'zidan odamlarda unutib ketadi. Hatto bir qo'shiqni mana 10 marta, 15 marta qayta-qayta eshitsa bir odam ko'ylanib ketar ekan o'shandan. Ha, boshida aytadi, to'ymayapman, ha, to'g'ri. Lekin bir yil eshit, qayta-qayta eshit, ko'ylanib ketadi ekan shu qo'shiqdan. Ha, Qur'onni qarang. 1400 yildan beri qayta-qayta eshitilaveradi, o'qilaveradi. Mana Ramazonda har yil xatm qilinadi. Soatlab xatmda turamiz. Zerikmaydi odam. Tushungan ham, tushunmagan ham maza qilib xatmda o'tadi, o'tiradi, maza qildik deydi hamma chiqib. Bir qo'shiqni 4 soatlab eshitingchi, boshda olib ketadi. Demak, Allohning kalomi ahsanul hadis. Shuning uchun ham ulamolar Qur'onning ta'rifida aytishadiki, la yuxlaq min kasratir rad, aw la yuxluq min kasratir rad. Qur'on ko'p takrorlanishdan eskirib ketmaydi. Bezib ketilmaydi undan ko'p takrorlasang ham. 3-ta ta'siri shariatda.
Shariat faqat va faqat ihsonga buyuradi. Hech ham isaa, yomonlikka buyurmaydi. Innalloha ya'muru bil adli val ihson deydi. Albatta Alloh adolat va ihsonga buyuradi. Mana qarang. Yuqorida adolat bilan ihsonning farqini tushuntirdim-ku. Ko'ryapsizmi? Alloh ikkalasiga ham buyuryapti. Birinchi o'rinda adolat, keyin nima? Undan ham oshiqcha qilib ihsonga buyuradi. Kimga ihson qilishsa, birinchi o'rinda va bil validayni ihsona deydi. Ota-onaga ihson qilasan deydi. Keyin va bizil qurba qarindoshga deydi. Valiyatama yetimlarga deydi. Val masakin miskinlarga, va ibn sabil musofirga, val jar qo'shniga, va sohib bil jam yonidagi sheriginga deydi. Va hatto senga xiyonat qilib turgan kofirga ham ihson qilishingni buyuradi. Birinchidan kofir, ikkinchidan senga xiyonat qilib turibdi. Ana shunga ham ihson qilishingni buyuradi. Dalil bo'lsa-ga, Alloh Qur'onda yahudiylar haqida aytadi. ولا تزالوا تطلعوا على خائنة منهم إلا قليلا منهم فاعف عنهم واصفح إن الله يحب المحسنين سيز دائما ulardan xiyonat ko'rib kelasiz illa ozchiligimdan mustasno deydi endi ularni afv eting kechiring albatta Alloh ihson qiluvchilarni yaxshi ko'radi deydi qarang birinchidan kofir ikkinchidan xoin deyapti lekin mayli qo'yavering deyapti afv eting kechirib qo'ying Alloh ihson qiluvchilarni yaxshi ko'radi Kimlardir mana shu oyatlarni mansux deb o'ylaydi-da, jihod oyatlari tushgandan keyin biroq qilib yomonlik qilganni kechirib qo'yaveradigan oyatlar bekor bo'lgan deydi. Yo'q, bekor bo'lgan emas. Agar unga javob qilishlikda manfaat yo'q bo'lsa, yuz o'girib ihson qilib qo'ying degani bu. Tanobini tortib qo'yish kerak bo'lsa, tanobi tortiladi. Mana Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Banu Qurayza, Banu Nazir, Banu Qaynuqo yahudiylarning tanobini tortib qo'ydilar. Lekin o'shalarni ham qarang, birinchi ba'zilarini surgun qilganlar, hammasini o'ldirib qirib yubormaganlar. Bu ham bitta ihsonlar Rasulullohga o'shalarga. Ba'zilarini bo'lsa, o'ldirsalar ham jangga yaraydiganini o'ldirdilar. Tuk chiqqan erkaklarni o'ldirdilardi. Hali tuk chiqmagan bolalarni, ayollarni qo'yib yuborildi. Hozir o'sha yahudiylar bizga shunaqa qilyaptimi? Ayol bormi, erkak bormi, qarimi, yoshmi, hammasi bir xil bo'lib bo'lib yotdi-ku. Ko'ryapsizmi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam xiyonat qilgan yahudiylarga ham ihson qilganliklarini? Ya'ni yaxshilik qilganlar ularga ham. Keyin Xaybarni fath qilganlarida ularni hammasini qatl qilib yuborishga haqlari bor edi. Agar adolatga olinsa. Ammo Rasululloh ihson qildilar. Mayli sizlar shu yerda yashanglar deganlar. Faqat kelishamiz. Shu yerdagi bog'oroqlaringni, meva-chevalaringni parvarishlaysizlar. Bizga yarim hosilni berasizlar deganlar. Ular xiyonat qilgan holbuki. Lekin Rasululloh qo'yibdilar, mayli shu yerda yashanglar deganlar. Evaziga yarim hosil. A yarim hosil demasdan shu yerda Ha ularga shu o'lmaydigan darajada yeysan, qolganini bizga berasan desalar haqlari bor edi. Hozir bizga ovqat beryaptimi yahudiylar? Mana G'azzada musulmonlarga. O'zi berishini qo'ying, boshqa yerdagi musulmonlar kirgizaman desa qo'ymayapti-ku. Ovqatni qo'ying, dori-darmonga qo'ymayapti-ku. Ko'ryapsizmi? Ihson yo'q bo'lsa, adolat yo'q bo'lsa, odam qanaqa bo'ladi? Ammo Rasululloh sollallohu alayhi vasallam adolatdan oshirib ihson ham qilganlar, hatto ana shu yahudiylarga ham. Shuning uchun Alloh aytayapti, af eting kechiring Alloh ihson qiluvchini yaxshi ko'radi. Mana shu ma'nolarni tushunmagan odamlar yo'q kofirga ihson qilinmaydi deydi. Kofirga ihson qilish deganda men senga olib borib qurol ihson qil unga, musulmonni o'ldirishiga yordam qilib pul ihson qil deyotganim yo'q. Ihson qil deganda o'shanga ham insof qil. Adolatdan ham yuqoriroq bir muomala qil. Mana Rasululloh shunday qilganlar chunki deyapmiz. Ammo bular ihsonni qadrlamasdi-da. Shuning uchun Rasululloh aytib ketganlar, bularni Arab yarim orolidan chiqarib yuboringlar deganlar yahudiylarni. O'shanda ham qarang, chiqaringlar deganlar, o'ldiringlar demaganlar, chiqarib yuboringlar deganlar. Hozir ularni qilayotgan ishni ko'rib butun dunyo aytayapti, bularni qirib yuborish kerak ekan deyapti. U Gitler qirib yubormagan ekanda bularni hammasini deyapti. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam qirib yuboringlar butun dunyoda ular demaganlar hali ham. Chiqarib yuboringlar deganlar bor yo'q. Maqsad shariat mana shunday hammaga ihson qilishlik deb yuradi. 4-chi ta'siri shariatda. Shariatga amal qilish oqibatimizni ahsan qiladi. Hozimizni yaxshi qilgandik, oqibatimizni ham yaxshi qiladi. Mana qarang, Alloh aytadi: "Atiyulloh va atiyur rasul va ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay farudduhu ila Alloh va ar-rasul in kuntum tu'minuna billah wal yawmil akhir. Zalika khayru va ahsanu ta'wila." Allohga itoat qilinglar va rasulga itoat qilinglar, o'zingizlardan bo'lgan ish egalariga itoat qilinglar. Agar biror narsada tortishsanglar, uni Allohga va rasuliga qaytaringlar. Agar Alloh va oxiratga iymon keltirgan bo'lsanglar, ana shu yaxshi va oqibati go'zaldir deydi. Ahsan ta'vil. Qiychu baqir chaqirdan foyda yo'q. Alloh rasuliga qaytarib yechaylik bir masalani, oqibati go'zal yechim bo'ladi. 5-chi ta'siri shariatda. Shariat har bir amalda shariatni hasanot deb nomlanadi.
hamma amali shariatda hasanot deyiladi, qarang. Shariatga amal qilinmagan har qanday amal esa sayyiot, yomonlik deyiladi. Endi uni butun shariat chaqlab chiqish kerak, shariatdagi hasanotlari tushuntiraman desangiz. Turi ko'p. Oddiy bir yo'ldagi ozod olib tashlash ham hasanot. Subhanalloh desangiz ham hasanot. Alhamdulillah desangiz ham hasanot. Allohu akbar hasanot. Hamma narsa hasanot. Amallar ya'ni. Endi qiyomatdagi ta'siriga qaraymiz. Birinchidan, muhsin zot qiyomat kunida muhsin bandalariga husna jannatni tayyorlab qo'ygan. Lilladina ahsanul husna va ziyada deydi Qur'onda. Muhsin bo'lganlarga deyapti, mana qarang. Husna mukofot bor. U nima? Jannat. Va qo'shimchasi ham borki, Allohni ko'rish. Shu yerda ham ihson qilyapti, qarang. O'zi jannat bitta ihson, husna deyapti shuning uchun uni. Endi unga qo'shimcha yana Allohni ko'rish, bu ustiga ustak husna. Bu faqat muhsinlarga. Shuning uchun aytgan va zalika jazaul muhsinin deydi. Ana bu jannat muhsinlarning mukofoti. Va aytadi innahum kanu qabla zalika muhsinin, jannatiylar haqida. Ular chunki bu jannatga husnaga kirishdan avval nima edilar? Muhsinin edilar deydi. Va inson o'layotganda shunchun ham u husna jannatga muhsininlar kirishini ko'rib nima deydi? Law annali karratan fa akuna minal muhsinin. Qani edi men dunyoga qaytish imkoni bo'lsa, men ham muhsininlardan bo'lardim deydi. Chunki ko'ryapti-da u, bu husna jannat kimga berilyapti? Muhsininlarga berilyapti. Ayollarga ham xuddi shunday Alloh aytgan. A'addalil muhsinati minkunna ajron azima. Hatto payg'ambarimiz ayollariga ham sizlardan muhsinot bo'lganlarga Alloh ajr azim tayyorlab qo'ygan degan. Hasnavat bo'lganlarga demagan. Ya'ni go'zal ayollarga demagan, muhsinat ayollarga degan. Ya'ni xulqi go'zal ayollar, amali go'zal ayollarga ajr azimni tayyorlab qo'ygan degan. Endi u jannatda ichidagi ne'matlar ham hammasi husna. Masalan jannatdagi hurlar haqida aytadi. Fihinna khayratun hisan. Ar-Rahman surasida. U jannatlarda yaxshi, hisan va go'zal hurlar bor deydi. Ya'ni ham xulqi yaxshi, fe'li yaxshi, ham yuzi go'zal, xulqi go'zal, ham khayrat, ham hisan deyapti shuning uchun. Yaxshi va go'zal ayollar bor. Jannatdagi o'rindiqlar haqida aytadi. Muttakiina ala rafrafin khudri va abqariyin hisan. Ular yashil suyanchiqlarga va go'zal gilamlarga yonboshlab yotadilar deydi. Suyanib yonboshlab. Abqariyin hisan deyapti jannatda o'rindiqlar to'shaklarini ham hisan deb nomlagan. Bularda Ar-Rahman surasi tafsirida o'tdik. Ikkinchidan Alloh muhsinligidan bitta hasanotni ko'p hasanot qilib beradi qiyomatda. Va intaku hasanata yudaifha va yu'ti min ladunhu ajran azima. Bitta hasanat bo'lsa uni ziyoda qilib beradi, o'z huzuridan ajr azim beradi. Chunki Alloh muhsin dedik. Va muhsin nima dedik? Birinchi boshda tushuntirdim-ku. Sizga 5 soat ishlasangiz ham 10 soat ishlagandan ko'ra ko'proq pulni beradi. Ya'ni ajrni beradi. Ana shu Alloh azza jallani qiyomatdagi muhsinligi. Bitta hasanatni ko'p qilib beradi. Adildan da ko'p ihson bilan qaytaradi. Uchinchidan seni ahsan amallaring bilan mukofotlaydi. Aswa amalingga qarab emas. Ya'ni odamlarda shunaqangi bir xislat borki, sen masalan 1000 ta yaxshilik qilsang yoki 999 ta yaxshilik qilsang deylik, keyin bitta yomonlik qilsang, nima qiladi odamlar? 999 ta yaxshiligingga qaramaydi. Bitta o'sha yomonligingga qaraydi-da, o'sha bilan senga hukm qo'yadi odamlar. Buni qilgan ishini qara deydi. Seni odamlar aswa ma amilta qilgan ishingni eng yomoniga qarab senga baho beradi. A shuncha buni muqobilda shuncha yaxshiliging turibdi, unga qaramaydi odamlar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam jahannamiy ayollar sifatida aytganlar-ku. Law ahsanta ila ihdahunna dahra summa ra'at minki shay taqul wallahi ma ra'aytu khayran minki qat. Ularda biriga umri bo'yin yaxshilik qilsan, ana shu 999 ta. Keyin sendan bitta yomonlikni ko'rib qoladi deganlar. Ana shu bitta minginchi yomonligingni ko'radi-da, oldidagi mana 999 ta ihsoningni yuvib yuboradi. Hech yaxshilik ko'rmadim sendan deydi. Odam bo'lmadim senga erga tegib deydi. Odamdek yashamadim erga tegib senga deydi. Jahannamiylarning sifati bu. Odamlar shunaqa o'zi. Bu faqat ayollarda emas, aksar erkaklarda ham shu sifat bor o'zi. U nima? 1000 ta ish qilsang, 999 tasi yaxshilik bo'lsa, bittasi yomonlik bo'lsa, buni qaradib ana shuni ko'rsatadi. O'sha bilan senga hukm o'qiydi. Ammo Allohchi, Alloh muhsin dedik. Shuning uchun Qur'onda aytadi, qarang. Liyajziyahumullohu ahsana ma kanu ya'malun. Alloh ularni qilgan amallarining ahsani bilan ularga mukofot beradi deydi.
Ana yani çünkü ettik ki kıyamet günde biz normal amalımızda inşallah işlerden bu işler nasıl kısın. Müminler normal amalını adamlar ki kurstup ha o mu kura o kitabı ya. Ey halayık kitabımını okuyla beni dedi. Hazır hemimiz kitabımızı okutalımız mı? Yok. Çünkü kanca yamanlıklarımız var. Demek Allah bizde ahsen ma amilna. Kıyan amellerimizde en güzel bilen bizge hüküm koygan ki uşunda uşa Peyde yüzümüz bulat adamlara karab kitabını okuyla mı ne diş ki? Asvaklarını Allah yaparken bulat. Yamanlarını. Ahsanını yine karat. Karat ne işler ki yine kendi benden mi kurs dedi? Bizi 999'da yamanlığımız gelmez. Mininci yaşlılığımız gelip Allah bizge hüküm kıladı. Bana halde adam kısas. Ötken ümmetlerde. 100 adamını öldürgen. Kiyin ahırı sağlıklarda yurtdaki kitiyotken peyde. Allah canını ogen. Şu bitti ahirki sağlıklar yurdu ki kitiyotkeni bilen Allah hüküm kıldın ki. Avalgi 100 işi bilenmez. Görebilirsin mi? Rabbis kim o? O adamlar kim? Dördüncüden, kıyamette ne fakat hasenatımızda bizi Allah hasenat bilen hüküm kılışı, belki seyyiatımızda, yamanligimizde hasenatki eğlendir bir yerden hüküm kıladı. Cinayetimizde itaatki eğlendir bir yerden. Allah dedi ki, İlla men tabe ve amene ve amile amelen salihen, فَاُولَٰئِكِ يُبَدِّلُ اللّٰهُ سَيِّئَاتِهِمْ حَسَنَاتِ İlla kim iman kiltirip, tavba kılıp, iman kiltirip, sağlık amel kılgen bulsa, onu Allah sayyiat, yamanliklerini hasanat, yaşlılık eğlendirir bile diyen. Tasavvuk yapsın mı? Adam öldürüş, namzu billah, zina kılış, uğurluk kılış, gıybet kılış değilsin. Ne mi bu seyem? Elbette adamlarda hukuklardan başka narsalar da, adamlarda hukuklarını, adamlarda gada kılış gerek. Ana yani uşanakı narsalar da, Allah Azze ve Celle, Hasanat ki eğlendirip yürüyen. Seyyiatını hasanat ki eğlendirip. Çünkü ne dediğin ki? İnsan kıyamette nami amalde bir yamanlıları hasanat ki eğlendirilgenini kurup Allah'tan sorup kalarken ey Rabbim ben palan palan katta katta kabirelerim kıyandım ki kanı uşalardım. Yani uşalardım hasanat ki eğlendirip bir de tamah kıp kalardım. Allah'ın muhsinliğinden ki insan uzu günahlarını izleyip başlaydı katta katta kabirelerini yap. Ularım hasanat ki eğlense katta katta hasanat bu kalardı dedim. Maksat bana şimdi Rabbimiz kıyamette muhsinliğini kursatana. Şimdi bu isimden alınırken nasibelerin organımız. Birinciden Allah'ın ihsanlarını tan al. Hiç kim kurmagan adamdaki uzini tutma. Nime gün akıludum, nime gün benim başım baladan çıkmaydı. Ettik uzu yok joydan bu dünyaya ki geniyem bitti katta gap. Kim insan bu tuğulgeniyem katta gap bir maymun bu tuğulmadın. Kim Allah iman bergen bu ise iman bergeni katta gap. Bo'ldi shuncha ihsoniga ham asl haqqing yo'q edi. Bundan oshiq narsaga ham haqqing yo'q. Ihsonini tan ol Allohni. Yaxshilik qilgandi. Hammasi uning fazlidandi. Va menga bu hammasi men uchun Allohni o'ziga kerak emas bundan hech narsa. Wallohul g'oni va antumul fuqaro. Alloh behojat sizlar faqirsizlar degan. Shuni bilginki, kim senga dunyoda ihson qilsa, o'zi uchun ihson qiladi. Ammo Alloh Allohgina faqat sen uchun senga ihson qiladi. Ya'ni Kim senga yaxshilik qilsa, senga yaxshilik qilyapman degani bilan asl u o'ziga yaxshilik qilayotgan bo'ladi. Birinchidan yo oxiratiga yaxshilik qilayotgan bo'ladi o'ziga uni, to'g'rimi? Yoki dunyosi uchun senga yaxshilik qilayotgan bo'ladi, u ham o'ziga. Demak, senga yaxshilik qilayotganlar mu'min bo'ladimi, kofir bo'ladimi? Oxirat uchun senga yaxshilik qilayotganmi? Dunyosida sen unga qaytarishing uchun bir senga yaxshilik qilayotganmi? Kim bo'lishdan qat'iy nazar senga yaxshilik qilayotganda asli o'zini yaxshiligini u maqsad qiladi. O'ziga qilyapti aslida u, senga emas. Alloh aytayotgandek in ahsantum ahsantum li anfusikum degan. Kim ihson qilsa o'ziga qiladi ihsonni. U birovga qilayotgandek ko'ringan bilan asli o'ziga kerak uni manfaati. Yo dunyoda yo oxiratda. Faqat Alloh. U faqatgina sen uchun uni o'ziga na dunyoda na oxiratda hech qanaqa yaxshilik qaytmaydi. Faqat senga sen uchun yaxshilik qiladi. Ana shuni Allohda tani. Hatto ota-onang ham senga yaxshilik qilar ekan, nima uchun yaxshilik qiladi? Birinchidan, mu'min bo'lsa oxiratimda foydasi bor deb yaxshilik qiladi. Ikkinchidan, kofir bo'lsa ertaga qarganimda menga ham qaraydi bular deb yaxshilik qiladi. Yoki u o'zini ichidagi g'arizasini qondiradi senga yaxshilik qilib. Seni yaxshi ko'rish g'arizasi bor-ku, sen qiynalsang u qiynaladi. Ana shu uchun senga yaxshilik qiladi, u o'zi qiynaladi chunki seni qiynalayotganingni ko'rsa. Demak, u o'ziga qilyapti aslida senga yaxshilik qilsa ham. Xotining senga yaxshilik qilganda ham chunki sendan xotiningga keladigan manfaat bor. Sen xotin bo'lsang, ering senga yaxshilik qiladi. Masalan, bir qizga bir yigit xohlagan mahrini berishga tayyor.
dünyoda nima desang olib kelib beraman deydi, menga turmushga chiq deydi, o'lib qoladi yalinib yolvorib. Qiz xursand, meni ana shu darajada yaxshi ko'ryapti, menga shuncha yaxshilik qilyapti deb. Aslida u erkak o'ziga yaxshilik qilyapti. Nima uchun? Chunki seni jasading kerak unga, ayolni jasadi kerak unga, husni kerak, qomati kerak, ana shuning uchun o'lib qoladi, hamma yaxshilik qiladi unga. Ko'ryapsizmi? Kim bo'lsin qat'iy nazar, ota onami, sevgan yoringmi, farzandingmi, kim senga yaxshilik qilsa ham u o'ziga yaxshilik qiladi aslida, sen orqali qiladi faqat shuni. Faqatgina Alloh u faqat va faqat senga yaxshilik qiladi. Vallohu g'ani va antum fuqaro deganining ma'nosi shu: Alloh behojat, sizlar faqirsizlar degan. Shuning uchun ham aytdik, sen o'sha bir dasta gul ko'tarib kelsa yaxshi ko'rib qolasan, farzanding poyingga tiz cho'kib senga bitta narsa sovg'a qilsa farzandingni yaxshi ko'rasan, yoki ota-onangni yaxshi ko'rsan, menga shuncha yaxshilik qilgan deb. To'g'rimi? Endi haqiqiy muhsin zotni yaxshi ko'rishing kerak Allohni, uni hukmlariga itoat qilishing kerak. Nima uchun ota-onaga itoat qilamiz biz? Chunki bizga yaxshilik qilgan. Nima uchun ota-onani yaxshi ko'ramiz? Chunki bizga yaxshilik qilgan. Bo'ldi, kelishdik, yaxshilik qilganga itoat qilish kerak, u yaxshilik qilganni yaxshi ko'rish kerak. Allohchalik yaxshilik qilgan bormikan? Demak, Allohga eng ko'p itoat qilish kerak va Allohni eng ko'p yaxshi ko'rish kerak ota-onadan ham. Ota-onani buyrug'i bilan Allohning buyrug'i to'g'ri kelib qolsa, uzr, ota-ona deymiz. Men sizni yaxshi ko'raman, menga ko'p yaxshiligingiz bor, men sizga itoat qilaman, menga yaxshiligingiz ko'p, lekin Allohni menga yaxshiligi sizdanda ko'p. Shuning uchun Allohga sizni deb osiy bo'lmayman. Ana shunaqa deyiladi. Ikkinchidan, o'zingga muhsin bo'l. Bu iymonning eng cho'qqisi. Hammamiz eshitgan bir hadis bor. Jabroil alayhissalom Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning oldilariga kelib, "Islom nima?" deganlar. Keyin iymon nima deb so'raganlar. Keyin ihson nima deb so'raganlar. Demak, islomni eng yuqori cho'qqisi nima ekan? Ihson darajasi ekan. Shuning uchun aytdik, jannatiylarda Alloh muhsinin deb keltirdi ularni. Ihson nima endi? Uni Rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'zlari ta'rifini berganlar o'sha hadisda, Jibril hadisida: "An ta'budalloh kannaka tara, fa illam takun tara fa innahu yarak." Allohga shunday ibodat qilishingki, sen uni ko'rib turgandek. Agar sen uni ko'rib turgandek bo'la olmasang, u seni ko'rib turgandek. Bu umumiy bir qoida bo'lyapti hozir. Ya'ni umuman yer yuzida yashaganingda, dunyoda shunday yashashing kerakki, Allohni ko'rib turgandek yasha. Allohga qarab turgandek ibodat qil. Unday bo'la olmasang-chi, mayli undan kichikroq bor, u seni ko'rib turgandek ibodat qil. Fa innahu yarak. Hech o'zing yolg'iz his qilma. Ya'ni bir musibat kelganda ham Alloh ko'rib turibdi seni. Alloh sen bilan birga. Yoki bir gunoh qilmoqchi bo'lsang ham Alloh ko'rib turibdi seni. Ana shu narsani his qilish muhsin banda bo'lib yashash bo'ladi. Uchinchidan, hamma ishni qunt bilan qil. Innalloha katabal ihsan fi kulli shay. Idza qataltum fahsinu qitla va idza dabahtum fahsinu zibha. Va yuhidda ahadakum shifratahu va yurih zabihatahu. Alloh barcha ishda ihsonni bitgan deganlar. Agar birlaring bir hayvon o'ldirsa ham yaxshilab o'ldirsin. Yoki bir hayvon suysa ham yaxshilab suysin, pichog'ini o'tkirlasin, suyayotgan narsasiga qulay qilsin deganlar. Ya'ni ihson hamma ishni puxta qilib qilish ekan. Shuni bir misolini aytayaptilar Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hozir. Bir hayvonni o'ldirsang, chalajon qilib o'ldirma, tirikli yoqqa qovurma. Suyib yarmini jon chalajon qilib tashab qo'yma, o'tkirlab suy va hokazo. Buni yuqorida ham tushuntirdik-ku, ihsonni hamma ishda qiling. Ustamisiz? Ustachiligingizni puxta qilib qiling. Qurgan uyingiz o'zi ketgani orqangizdan yiqilmasin. Duradgormisiz? Duradgorligingizni puxta qilib qiling. Yasa bergan taxtangiz o'zi chiqib ketganidan keyin qulamasin. Bir narsa ishlab chiqaryapsizmi? Pishiq qilib ishlab chiqaring, odamlarning boshiga balo bo'lmasin. Mana hozir mana shunaqangi ihson yo'qligidan qancha odam halok bo'lyapti. Mana qarang, suv ombori qurishadi, sementni yeydi, armaturani yeydi, qo'l uchida quradi, suv ombori keyin buzilib ketadi. Ming-minglagan odamlar uysiz qoladi, halok bo'ladi. Qancha jonivorlar halok bo'ladi, ko'ryapsizmi? Ihson yo'qligidan, ishni puxta qilmaslikdan. Bino quradi, sementini yeydi, armaturasini yeydi, xuddi kartonni qurgandek quradi. Bir zilzila bo'lsa hammasi odamlarni boshiga qulaydi keyin binolar. U mendan ketguncha senga yetguncha deb qurib bergan. Mana Turkiyada bo'lgan zilzilalarda ko'rdikki, odamlar uylarini ko'rsatyapti, bir mush ursa devor ichi pok kirib ketyapti. Ichiga har xil axlatlar tiqib qo'yishgan devorni, baklachkalar, sement o'rniga har xil axlatlar bilan to'ldirib qo'ygan. Mana shu nimadan, mana shu narsa? Ihson yo'qligidan-da. Alloh ko'ryapti, Alloh men ko'rib turibman hozir, qaysi yuz bilan bunaqa qilib odamlarga buni topshiraman? Odamlar ko'rmasa ham Alloh ko'rib turibdi-ku degan ihson yo'q. Ana shundan mana shu narsa kelib chiqargan. Ko'ryapsizmi, odamlar dinga amal qilmasdan o'zini o'zi qiynaydi shunday. Korrupsiyaga qarshi kurash, firibgarlikka qarshi kurash deydi. Korrupsiyaga, firibgarlikka qarshi kurash bilan iymonni o'rgatmay kurash bo'lmaydi.
Nima qilasan hozir? Uy qurayotgan ustalarga endi peshonasida turib kamera bilan kuzatib o'tirasanmi qanaqa qilib quyayotganligini? Qaysi birini kuzatasan uni? Bu imkoni yo'q. Bitta yechim bu narsaga mana shu Allohning muhsinligini tushunish va o'zi ham banda muhsin bo'lishligi kerak. Hamma narsada Alloh ihsonni bitgan degan narsani tushunish kerak. Hozir mana hozir shu hadisda tegishli bo'lgani uchun aytaman, ya'ni bir suyganda ham bir jonivorni ihson bilan suy deyaptilar-ku. Kufr yurtlarida hayvon huquqi boshqa qashqa deydi o'zlarcha. Lekin zavod fabrikalarda qarang, xususan go'sht mahsulotlari ishlab chiqarilayotgan zavod fabrikalarda hayvonlarga qanaqangi zulmni ko'rasiz. Hayvonlarni chiyillatib, qiyqirtirib, oyog'idan osib, ularni misrobga ketib qoraveradi tiriklay. Tok urdirib o'ldiradi, qancha qiynab. Kichkina-kichkina tuxumdan chiqqan jo'jalarni tumshuqlarini qirqib-qirqib misrobga tashlab yuborishadi tiriklayin. Bu hech kim ko'rmayapti deb, bechora jonivorlar indayolmayapti deb, mana shunaqa qilaveradi. Bu vahshiylikni yechimi nima? Yechimi mana din ekan. Bir narsani o'ldirganda unaqa qilib qiynab azob berib o'ldirilmaydi. Suyganda ham qiynab azob berib suyilmaydi unaqa. To'rinchidan odamlarga ihson qil. Ya'ni yaxshilik qil. Moddiy narsalar ulash. Mana birinchi o'rinda bil validayn ihson, ota-onaga yaxshilik qilish. Moddiymi, ma'naviymi? Keyin aytdik qo'ni-qo'shniga, qarindoshga, musofirga, yetimga, miskinga, sherigingga va hokazo. Hatto o'zingni qo'lostingdagilarga ham ihson ana shundan boshlanadi. Masalan, seni bir xizmatkoring bor. Xizmatkoringa ihson qil, ko'chadagi bittaga olib chiqib ihson qilishdan avval. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytganlar: "Man kanat lahu jariya fa'allamaha fa'ahsana ilayha thumma a'taqaha va tazawwajaha kana lahu ajron." Kimniki bir cho'risi bo'lsa, unga ta'lim bersa, unga ihson qilsa, keyin uni ozod qilsa-da va unga uylansa, unga ikki hissa ajr bor deganlar. Ko'rayapsizmi, bitta cho'rini odam qildingiz siz, uni hurriyatini chiqardingiz, dunyoda ham oxiratda ham. Dunyoda ozod qilib hurriyatini berdingiz, keyin unga iymonni o'rgatib oxiratdagi hurriyatini berdingiz. Ikki karra ajr bo'lar ekan sizga. Islom hatto ana shunaqa cho'ringa ham ihson qil deyapti. Yoki qizlarga ihson qilish masalan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlar: "Man bulya min hadhihi al-banati bi shay'in fa ahsana ilayhinna kunna lahu sitran minan nar." Kimiki mana shu qizlar bilan sinalsa, ya'ni qiz farzandlik bo'lsa, o'g'il bermasa Alloh unga, keyin ularga ihson qilib ularni tarbiyalasa, u qizlar unga do'zaxdan satr bo'ladi deganlar. Qizlarga tarbiya berib ham, ihson qilib tarbiya berib ham do'zaxdan qutulish mumkin ekan. Bir odam kelib Rasulullohdan so'raydi: "Ya Rasululloh, men muhsinmanmi, musimanmi? Ya'ni yaxshilik qiluvchimanmi, yomonlik qiluvchimanmi? Qayerdan bilaman?" deydi o'zimni. Rasululloh sollallohu shunday aytganlar: "Sal jironak. In qalu innaka muhsinun fa innaka muhsin. Va in qalu innaka musiun fa innaka musiun." Qo'shnilaringdan so'ra. Agar qo'shnilaring seni muhsin desa, sen muhsinsan. Agar qo'shnilaring seni musi desa, sen musisan deganlar. Zaif rivoyat, lekin ma'nosi to'g'ri buni. Ya'ni odamning kimligini atrofidagilar biladi. Agar atrofingizdagilar sizni yaxshi odam bo'lsa, muhsin odam bo'lsa, yaxshi odamsiz. Musi yomon odam bo'lsa, siz yomon odamsiz. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlar: "Antum shuhada'ulloh fil ard." Yerdagi Allohning guvohlari sizlar deganlar. Xotiniga ihson qilish inson. Hatto xotinni taloq qilsa ham. Alloh aytadi: "Fa imsakum bi ma'rufin aw tasrihum bi ihsan." Inson xotinini odamgarchilik bilan ushlab turish kerak yoki ihson bilan qo'yib yuborish kerak deydi. Qo'yib yuborganda ham qarang, ihson bilan deyapti. Ya'ni uni hayda yubormaydi ko'chaga chiqarib. Yaxshilik qilib, iddasini chiqarib, iddasida ta'minlab, kim bolasi bo'lsa orqasidan bolasini ham ta'minlab, ana shunaqa ihson bilan javob beriladi. Bu hozir odamlarda yo'qib ketgan narsalardan. Faqat va faqat isa'a bilan ajrashishadi. Ya'ni yomonlik bilan. Urushgan, qarg'ashgan, bir-birini haqqini bermagan, orqasidan yomonlab yurgan ana shunaqa qilib ajrashadi. Ajrashganda odam kelajakda ikkalang ham o'zingni baxting uchun ihson bilan ajrashishing kerak. Va haqqini berishing kerak ikkalang ham bir-biringa. Mana Alloh Qur'onda aytgan: "Mata'un bil ma'ruf haqqun alal muhsinin." Taloq qilingan ayollarni urf-odatga qarab matolantirish bu muhsininlar zimmasidagi haq degan. Sen o'zingni muhsinman desang, zimmangda haq ekan, o'sha xotining taloq qilganingda ham hatto uni haqqini berib taloq qilishing. Beshinchisi, so'z bilan ihson qilish. Ya'ni odamlarga puling bilan ihson qila olmasang, so'zing bilan ham ihson qil. Alloh oyatda aytgan: "Qawlun ma'rufu va mag'firatun khayrun min sadaqatin yatba'uha adha." Bir chiroyli gap gapni gapirib qo'yish va yoki birov senga yomonlik qilsa kechirib qo'yish ana shu orqasidan ozor kelgan unaqangi sadaqa ihsondan yaxshi degan.
Demek bazen pul bilmesen hem gap bir adamlarga. Kulu linnasi husna diyen Allah. Adamlarga husnanı gap biriyle. Etibar verin. Fakat mumullarga demi yaptı. Adamlarga de yaptı. Hemme adamlarga yakşı gap bir. Ve yana etken. Ve men ahsanu qavlan mimmen da'a ilallah. Allah'a davet kıyandan da sözü güzel kim var diyen. Aynısı demek davetçi adam üslubu, gapirişi, ohangi güzel buluş gereken. Hakaretler, kargap, sukip gapirmeydi adamlar. Kuşu bizarlarga okşap. Hatta karın kafir ahli kitablar bilen bahs kılıçta Allah etken وَلَا تُجَادِلُوا اَحْلَ الْكِتَابِ اِلَّا بِلَّتِي هِيَ اَحْسَنْ Ahli kitablar bilen ahsan yol bilen yine mücadele kılıyorlar diyen. Bahs kılıyorlar diyen yani. Hasan hem de mi yaptı? Ahsan, en güzel yol bilen bahs kılıyorlar diyen. Hazır ki. Ahli ilimler bilen bahs kılıyorlar diyen. Müminler bilen bahs kılıyorlar diyen. Sokuşup gitmedi bazıları. Kargaşıp gitmedi. Onası yem komiydi, otası yem komiydi. Ha sen ahir mumun bilen yok ki bir ahli ilim bilen bahs kılıyorsan. Hatta ahli kitap bilen bahs kılsın hem Allah deyip ki hasan emmez, ahsan yol bilen bahs kıl deyip. Yani ayetede Allah Udu ila sabili rabbike bil hikmeti vel mev'izatil hasene ve cadilhum billeti hiye ahsan. Bana Rabbini yolge hikmet ve güzel mev'ize bilen çakır. Ve en güzel yol bilen tartış diyen. Sukup çakır adamlarını, kuşatılı çakır adamlarını. Demegen, mev'izatil hasene, çıralik mev'ize bilen çakır diyen. Tartışken deyem, billeti hiye ahsan, en çıralik yol bilen tartış diyepti. Yani etadı Allah, وَقُلْ لِعِبَادِي يَقُولُ لَتِي هِيَ أَحْسَنْ اِنَّ شَيْطَانِ يَنْزَغُ بَيْنَهُمْ Bandalarımge ayting, ahsan gaplarda gapirişsin. Çünkü şeytan ortalarda ığva kıladı diyen. Karin, ahsan, hasanam demeyip diyen, yani. Ahsan, en çıraylik gapti gapir. Aks halde şeytan ortayında ığva kıladı. Yani, bir hunik gapti gapirgeninden, adamlar onu uzun bir hayalige kura çüşünadı da, ondan battar kılsınge kaytara başlaydı. Qarabsan ki şeytan ortada ığva qoradi. Buni ko'rib turibmiz ki bugungi kunda. Ayniqsa, agar sizga nisbatan bir odamning ko'nglida ozgina bo'lsa, ozgina zarracha bo'lsa ham, ana shu paytda bu sizni arzimas bir gapingiz, uni ko'nglidagi ginani toshirib yuboradi. Bu nimaga o'xshaydi? Mana tabiatda ko'rgan bo'lsanglar, bir vulqon tog'larda endi shu otilaman deb turgan joyida ustiga bitta toshdan tashlab yuborsangiz ham baqir-baqir yonib otilib ketaveradi keyin. Yomon gap ana shunga o'xshaydi. Bir odamlarning ichida o'zi shunaqangi vulqoni bo'ladi. Nima qilib chiqarishni bilmay o'tirgan bo'ladi uni. Siz shu ozgina tosh otib yuborsangiz unga bo'ldi endi vaqirlab otib ketadi u. Vulqon bo'l. Alloh mana shuni aytayapti. Mana shu narsa sodir bo'lmasligi uchun nima qilinglar? Imkon qadar albatta. Ahsan gapni gapirish kerak. Hasan emas. Chunki shayton o'tlarda g'avo qiladi degan. Arzimas gaplardan katta-katta jamoatlar o'rtalarini buzadi. İndi albatta inson hamma. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam hatto aytganlar: "Innama ana bashar aghzab kama yaghzabul bashar." Men ham bir basharman, bashar g'azab qilgandek, men ham g'azab qilaman deganlar. Shuning uchun aytmoqchiman, odamlar faqat birovdan ana shu sen ahsan gapirdan shuning uchun deyishdan avval, o'zi ham hozir keladi, o'tamiz. Husnizon degan narsa bo'lish kerak odamda ham. Odam axir kim bo'lsa ham u. Payg'ambarimizga aytib turibdilar, men ham odamman, men ham odamlar g'azab qilgandek g'azab qilaman. Sen og'zinga kelgan gapni gapiraversan, xayolingga kelgan hukmni qo'yaversan-da, odamlar keyin faqat senga ahsanni gapirish kerakmi? Qarz bir qo'ldan chiqmaydi. Sen ham husnizon qildi, odamlarni gapiga, fe'liga. Ha bunoqa demoqchidir, bunoqa qilmoqchidir. Keyin odamlardan ahsan gapirishlikni talab qilsang ham shunda yarashadi bu. Bu kishimiz o'tirib olib, suv uzon qilar ekan, og'ziga kelgan gapni gapiraverar ekan, qabih kalomnida, keyin odamlardan ahsan gapirishlikni talab qiladi. 6-chi nasiba tahoratda ihson qil. Qanday qilib tahoratda ihson qilaman desang, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlar buni. La yatawadda ar-rajulu yuhsinu wudu'ahu wa yusalli as-salat illa ghufira lahu ma baynahu wa bayna as-salat. Qaysiki kishi tahorat qilsa-da, tahoratini ihson bilan qilsa, keyin namoz o'qisa, albatta uni o'sha namoz o'qish bilan o'rtasidagi gunohlari kechirib yuboriladi deganlar, ya'ni uni avval qilgan gunohlari. Qarang, bitta tahoratni yaxshilab qilib ihson bilan keyin turib ikki rakat namoz o'qisak, inshaalloh gunohlarimiz kechirilar ekan. Qanday qilib ihson bilan tahorat qilamiz? Qulushda qilaman. Ba'zi odamlarni ko'rasiz, suvni shu surib qo'yadi badaniga, qo'l uchida yarim oq, yarim ola bula bo'lib yuraveradi keyin tozalanmasdan. Unaqa bo'lmaydi. Isbag'ul wudu alal makarih deganlar. Yo'qmasa ham tahoratni komil qilib qilish kerak. Yaxshilab yuvish kerak. 7-dan
ihsonga ihson bilan javob qaytar. Kimdir senga ihson qilsa, sen ham unga ihson bilan qaytar. Hal jazaul ihsan illa ihsan degan Alloh. Ihsonning mukofoti ihson. Hatto salomda ida huyitum bi tahiyatin fahayyu bi ahsana minha. Sizlarga bir odam bir salom bersa, undan ahsan qilib javob qaytaringlar degan. Assalomu alaykum desa, va alaykum assalom va rahmatulloh. Mana adolatdan qo'shimcha. Assalomu alaykum desa, va alaykum assalom, sen adolat bu. Endi va alaykum assalom va rahmatulloh va barakotuh desa, bu nima? Ihson. Hamma narsada senga bir odam bir narsani qilyaptimi? Bo'sh qoldirma. Uni seni yaxshi qilib qaytar, shunchaki emas, ahsan bilan qaytar. Ana shunda hech kimsani seni ustingda haqqi qolmaydi. Hech kimsani oldi muttaham bo'lmaysan. Oysha onamizdan rivoyat qilinadi. Bir odamga bir sadaqa jo'natsalar, jo'natgan odamlariga aytar ekanlar-ku, borib ishni o'tirsa nima duo qiladi. Haligi odam keyin sadaqani olib duo qilsa, bu yodlab kelar ekan Oysha onamizga aytib berardi. Oysha onamiz keyin o'sha duoni unga o'ziga qaytarib qo'yar ekanlar. Nima uchun? Hech kimsani o'kishni usti haqqi qolmasligi uchun. Odam zotni oldi muttaham bo'lmaysan ana shunda. Kimsa senga yaxshilik qilsa, sen ham unga yaxshilikni qaytar. Ihsonning mukofoti ihson bo'lish kerak. Ammo ba'zi odamlarda ko'rasiz, bu yaxshi qilib qaytarishni qo'ying. Adolat bilan qaytarishni ham qo'ying. Ihsonning mukofotini isoat qiladi. Ya'ni yomonlik qilib qaytaradi sizga. Yaxshilik qilib unga baloga qolasiz. Siz unga yaxshilik qilasiz, u sizga yomonlik qilib qaytaradi. Bu jahannamiylar sifati dedik. Mana Rasululloh sollallohu alayhi vasallam xotinlar haqida aytganlar, bu aytdim faqat xotinlarga tegishli emas, ko'pincha xotinlarda uchrashligi uchun aytganlar. Bugun balki ko'p erkaklarda ham uchraydi bu. 1000 ta ish qilasiz, 999-tasi yaxshilik bo'ladi. Bitta endi yomonlik qilib qo'yasiz, bo'ldi, uni ichidagi vulqonini otiltirib yuboradi u. Keyin o'la bo'lguncha sizni yomonlab o'tadi shuncha. Mana shuni Rasululloh sollallohu alayhi vasallam jahannamiy ayollar sifatida aytganlar, la ahsanta ila ihdahunna, mana aytdilar. Takfurnal ashir, sizlar erga kofir bo'lasizlar deganlar. Qanday qilib kofir bo'lamiz deganda aytganlarki, la ahsanta ila ihdahunna dahra, summa ra'at minki shay'an qalat vallohi ma ra'aytu minki khayran qat. Agar bir erkak ularni bittasiga umr bo'yi yaxshilik qiladida, keyin bu ayol undan bitta bir narsani ko'rib qolsa yomonlikdi, vallohi sizni yaxshilik ko'rmadim deydi. Ayting, mana shu sifat hozir ko'p erkaklarda yo'qmi? Birodarlarning o'rtasida yo'qmi? Aksar odamda afsuski shu narsa bor. Bir odamlardan ishtasi bugun. Men pon olimni yaxshi ko'rardim deydi. Ha, yaxshi. Mana shu gapidan keyin ko'ngli qolib ketdi deydi. Hek ko'nglingga sen nima deysiz-da kimga qarab? Agar bitta shu gapi uchun o'zing aytibsan, eshitib yurgan ekansan, 1000 ta gapini ko'ngling qolib ketgan bo'lsa, unaqangi ko'nglingdan o'rgildim seni. Qanaqa ko'ngil u? Xotincha ko'ngilmi, nozik ko'ngil? Ozgina gapga arazlab qolaveradigan. Xotin ko'ngli shunaqa bo'lar ekan. 999-ta yaxshilik qilib, keyin bitta yomonlik qilib qo'ysang, ko'ngilchasi og'rib qolar ekan. Xotinning ko'ngli shunaqa bo'lar ekan. Xotinmisan sen? Afsuski, ko'p odamlarda mana shunaqa narsa bor. 8-chi sifat. Biror gapni eshitsang birovdan, uni asvoni ichidagi eng yomon joyini titkilab chiquvchi bo'lma. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam anaqangi odamlarni zarbi masal qilganlar-ku. Bir hikmatli yaxshi gaplarni eshitib, keyin uni ichidagi eng yomonini ko'tarib chiqadigan odamning misoli deganlar. Bir odamni bir qo'yxonaga kirgizib yuborasan, 1000 ta qo'yni ichiga. Ichidan bor bitta semiz qo'yni tanlab olib chiq desang, senga o'sha desang, u kirib titkilab, haligi qo'ylarning ichidagi qo'ylarni qurg'ib yuradigan kuchukni itarib chiqadi deganlar. Mana topdim deb. Ana buni qilgan odamlarni hozir ko'rasiz. Soat gapirasiz. Yuzlab oyat gapirasiz. Yuzlab hadis gapirasiz. Ularning ichida ulamolar so'zlaridan yuzlagan hikmatlarni keltirasiz. Ammo bu kishi keladi-da, ana shuni ichidan asvoini top kavlab chiqadi. Eng yomonini. Ana shu Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytgan odamlarning misoli. Voy, baraka topkur, unga qo'y ol deysiz siz, u kirib kuchukni olib chiqadi. Mana topdim, kuchuk boqyapti ekan deydi. Qo'yda ichida kuchuk bo'ladi-da, kuchukni qarash kerak qo'yga. Cho'pon odam kuchuk boqadi, ma'lumu. Qo'ylarga kerak u. Bo'ladi kuchuk qo'yda ichida. Guruch kurmaysiz bo'lmaydi degandek, guruchni ichida tabiiy kurmak chiqadi. Ammo bu odam ana shu guruchlarni hammasini axlatga otadi-da, kurmaydi olib chiqadi, mana kurmaydi deydi. Aslida oqil odam nima qilish kerak? Guruchni olish kerak, kurmaydi axlatga tashlash kerak. Bular aksini qiladi. Kurmaydi ko'tarib yuradi, guruchlarni axlatga tashlab yuboradi. Mu'min odam bir gapni eshitsa, ahsan uni ichidagi eng yaxshisini oladi, yomonini tashlaydi. Dalil bu narsaga. Qarang, Alloh azza nima deydi? Alladina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Ulaika alladina hadahumulloh va ulaika hum ulul albab. Mu'minlar shunday kishilarki, ular bir gapni eshitadi, uni yattabi'una
ahsana ichidagi ahsanaga ergashadi. Hasanaga ham demayapti-qaray mana. Ahsanaga ergashadi. Ana shular Alloh hidoyat qilgan insonlardir deydi. Va ana shular aql egalaridir deydi. Ko'ryapsizmi? Bir gapni gapirilganda ichida ahsani bo'lar ekan, eng yaxshisi. Hasani bo'lar ekan, yaxshisi. Tabiiyki aswa yomoni ham bo'ladi. Mu'min odam nima qilar ekan? Bir gapni eshitganda yattabi uni ahsana deyapti. Ahsaniga qaraydi uni. Agar iymoning bo'lsa, Alloh senga hidoyatni ravo ko'rsa, ana shunaqa qilar ekansan. Shuning uchun oyatning davomida aytayapti, ula ikaladin hadahumulloh. Agar aqling bo'lsa shunday qilar ekansan. Shuning uchun oyatning davomida aytayapti, ulaykahum ulul albab. Ana shular aql egalari deyapti. Bundan chiqadiki, bir gapni eshitib yuqorida aytganimizdek, uni ichidagi kuchugidek tarab chiqadigan odamlar esa Alloh hidoyat qilmagan odamlar bular. Mahrumlar bular. Va ular aqlsizlar ular. Chunki agar Alloh insonga hidoyatni ravo ko'rsa va insonda aql bo'lsa, inson bir gapni eshitgandan keyin ahsaniga ergashar ekan. Eng yomonni ko'tarib chiqmas ekan. Qarang, Allohning kalomi ichida xunuk bo'lishi mumkinmi? Hech qachon. Lekin hasani bo'ladi va ahsani bo'ladi Allohning kalomini ham. Ya'ni hamma kalomi yaxshi Robbimizdi. Lekin endi yaxshini ham yaxshirog'i bor-ku. Ya'ni xususan kimgadir nisbatan u eng muhimrog'i, ya'ni qarang, Tavrotda Alloh nima degan? Musa alayhisalomga Tavrotni tushirgandan keyin aytganki, "Va'mur qavmaka ya'khudhu bi ahsaniha." Qavminga buyur ey Musa, shu Tavrotning ahsanini olsinlar degan. Halolloh yana aytibman, Allohning kalomining ichida sayyi yo'q. Hammasi hasan, lekin uni ba'zisi nima ahsan. Masalan, sizga aytaman. Oyatul Kursi nima uchun eng buyuk oyat Qur'onda deyilgan? Na boshqalari kichik oyatmi? Yo'q, hammasi buyuk, lekin buyugining ham buyurog'i bor-ku. Shunga binoan Oyatul Kursi eng buyuk oyat. Nima uchun Fotiha surasi mana eng afzal suralardan? Boshqa suralar nima? Bo'lmag'i suramni navzubillah. Yo'q, hamma suralar yaxshi. Lekin Fotiha eng afzallaridan, afzalini ham afzali bo'ladi, demak. Ana shunga o'xshab Alloh Bani Isroilga ham aytgan bo'lganki, ahsanini olinglar Tavrotni deyapti. Endi Allohning kalomini ichida eng ahsanini olishga buyurilgan ekan inson. Bashariyat kalomichi endi ayting. Bashariyat kalomida tabiiyki ahsan bor, hasan bor, sayyi bor va aswa bor. Sen endi o'shani aswa'ni ko'tarib chiqasanmi? O'zingni, demak, o'sha Rasululloh zarbul masalda aytgan toifaga tushirasan shunda. U hidoyatlanmagan aqlsizlardan ekanligini fosh qilasan. Ana hatto ansorlarni qarang. Ansor desa biz bilamiz Rasulullohga yordam bergan katta bir fazilatli zotlar. Ana shularda lekin nima deganlar Rasululloh? Ahsinu ila muhsinihim va'fu an musiihim deganlar. Ansorlarni muhsinlariga ihson qilinglar sizlar ham. Yaxshilariga yaxshi munosabatda bo'linglar. Yomonigachi yomonlik qilinglarmi? Yo'q, af etinglar yomonni deganlar. Chunki nima bo'lganda dinga xizmat qilib qo'ygan ular. Guruch kirmaysiz bo'lmaydi dedik. Ansorda ichidagi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytibdi, musii bo'lar ekan. Endi hozir sen kim tarab qilasan? Muammo nima bizda odamlarda? Shuni bilinglarki, bir odam ommaga chiqsa agar, u haqida hamma gapira oladi. Ammo odamlar hal bir odam ommaga chiqmagan paytida uni hech ishini hali omma ko'rganligi yo'q. Muammo mana shunda. Ya'ni ommaga chiqqan odamni hamma gapira oladi va uni ishi odamlar oldida ochiq, ammo bu o'tirib olib uni kovlashtirayotgan odamlarda esa hali ommaga chiqib uni ishlari ochilgani yo'q. Ana shunda muammo. Agar ochilsami, bu ham ommaga chiqib mana shunaqangi hamma ishi. Asl bundan battar o'zini sayyi aswa ishlar chiqib ketadi. Lekin u ommaga chiqmagan, shuning uchun uni ishi kovlashtirilmayapti, o'zini olib qo'yman deb o'ylaydi. Hammada musiylik sayyiat bo'ladi. Mu'min ahsanni oladi, sayyiat tashlaydi. Xususan dinga xizmat qilayotgan odamlar, ulamolar, da'vatchilar, talab ilmlar, mujohidlar, ularda ham mana shu Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ansorlar haqida aytgan so'zga binoan ularga munosabatda bo'lishimiz kerak. Nima uchun ansorlarni yaxshilik qilganiga yaxshilik qil, yomonlik qilganiga af etvor deyaptilar? Chunki ular dinga xizmat qilgan. Bu illat endi kimda topilsa, dinga ansorlik qilish. Ularga ham shu munosabatda bo'linadi. Ansorlarni quruq madinalik ekanligi uchun aytilmagan bu gap. Dinga xizmat uchun aytilgan. Dinga xizmat qilgan odam, demak, yaxshiligini yaxshilik deb qabul qilib, yaxshilik qilamiz unga, yomonligini bo'lsa af etamiz. Aqilu ala zawil hay'at asratihim degan hadis ham shuni quvvatlaydi. Hay'atlik zotlarda urilib qoqilgan, to'tilgan joyini uni af etilinadi. 9-dan shafoat bilan ihson qil. Bu nima degani? Ya'ni masalan, seni gaping o'tadi bir odamga. Albatta, Allohning hududlari, halolni harom qilish, haromni halol qilishdan boshqa o'rinlarda ana shunda o'rtaga tushdi. O'sha gaping o'tgan odamga borib bir odamni o'rtaga tushib himoya qil. Hozirgi zamon tilida aytganda unga advokatlik qil, himoyachilik qil. Yana aytibman, bu noqonuniy, ya'ni noshar'iy ish qilganda emas. Shariatga teskari bo'lmagan o'rinlarda.
shariat ko'targan doirada rasululloh sollallohu alayhi vasallam ana shafoat qilinglar ajr olasizlar ishfa'u tujaru deganlar. Alloh azza va jalla oyatda aytadi: "Man yashfa' shafa'atan hasanatan yakullahu nasibun minha va man yashfa' shafa'atan sayyi'atan yakullahu kiflun minha." Kim hasan shafoat qilsa, unga o'sha shafoatidan nasiba bor. Va kim sayyi shafoat qilsa, unga ham o'sha shafoatidan yuki bor zimmasida deydi. Demak, hasan shafoat qilish kerak ekan mana. Yaxshilikda sayyiat yomonlik o'rnida shafoat qilish kerak emas ekan. Bugungi o'sha advokatchilik kasbining yomon tomoni u jabrdiyda deyilgan shaxs ayblanuvchi, ya'ni haqmi, nohaqmi, advokat uni himoya qilish kerak. Bunaqa bo'lmaydi. Shafoat hasanotda bo'lar ekan. Sayyiatda unga gunohga sherik bo'lib qolar ekansan. 10-chi nasiba. Allohga qarzi hasana ber. Ya'ni sadaqot bu. Uni Alloh qarzi hasana deb nomlagan, yaxshi qarz deb, chunki yaxshi qilib qaytaradi senga. Man zallazi yuqridullaha qardan hasanan fayudha'ifahu lahu az'afan katira. Kim Allohga qarzi hasana beradiki, Alloh unga uni ko'p-ko'p qilib qaytaradi. Ya'ni sen ihson qilsang, Alloh senga ihson qiladi. Dunyoda ham, oxiratda ham ko'paytirib beradi. 11-chi nasiba. Odamlarga haqqini sudramasdan yaxshilikcha ber. Ya'ni ba'zi odamlar bor, bu odam ishlatadi, keyin pulini berishga kelganda sudrab yuraveradi. Qarz oladi, to'lashga kelganda sudrab yuraveradi. Alloh azza va jalla Qur'onda aytgan: "Ada un ilayhi bi ihsan." Bir odamga haqqini ihson bilan ado qilish kerak. Ya'ni sudramasdan, sarson qilmasdan berish kerak. Bu aslida qasos haqida kelgan. Masalan, sen bir qotillik qilding, Alloh asrasin. O'shanda endi tasavvur qilginki, senga shu jabrlanganlar qarindoshlari af etdi, deya to'lasang bo'ldi dedi. Mana shunda aytgan Alloh buni. Endi yaxshilikcha tez olib bersin degan. Senga yaxshilik qildi bular. Tez sen ham yaxshilikcha ado qiling degan. Boshqa o'rinlarga ham shu misol tushadi. 12-chi nasiba. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam senga uswa hasana bo'lsin. Ya'ni go'zal o'rnak. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana degan Alloh. Sizlarga Rasulullohda go'zal o'rnak bor. Boshqa hech kimsa senga namunalik bo'la olmaydi, shuni bil. Hamma odamni olinadigan, tashlanadigan joyi bor, Imom Malik aytganlardek, hech kimni fe'li senga hujjat emas, faqat Rasululloh sollallohu alayhi vasallam uswa hasana. 13-chi nasiba. Chiroyli yo'l bilan muammoni yechimini o'rgan. Baqir chaqir bilan, yomonlik qilganga men yomonman deyish bilan, so'kkanni men so'kaman, bitta o'q otsang 10 ta qilib qaytaraman deyish bilan muammolar hal bo'lmaydi. Alloh oyatda aytadi: "Idfa billati hiya ahsan." فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. Chiroylik yo'l bilan daf qil degan. Senga shunaqangi bir hujum qilayotgan odamni. Qarabsanki sen bilan uning o'rtasida adovat bo'lgan kishi qalin do'stingga aylanib qoladi. Bu narsa kimga beriladi? Faqatgina sabr qilganlarga beriladi bu xislat degan. Va bu narsa katta bir nasibasi, nasiba egasi bo'lgan bandalarga beriladi degan. Istamaysanmi Allohdan shunaqangi maqtayotgan bandalardan katta nasiba egasi bo'lishdi, sabr qilganlardan bo'lishdi. Demak, sabr qilsang, bir odam senga ana shunaqa qilib yoqingdan tortsa va g'irlab, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni qanday qilishardi mana arobiylar kelib, yoqalaridan tortib, hatto yoqalarini shilib yuborishardi, bo'yinlarini. Kulib qo'yardilar Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Haligi odam xursand bo'lib, Rasulullohdan narsa olib, dimog'i choq bo'lib qavmiga borib, "Men shunday odamning oldidan keldim, tilla odam ekan" deb maqtab gapirib berib, iymon kelib ketardi qavmi. Ana shu yerda bug'ganni bug'sang, qara, so'kkanni so'ksang, ish bitmaydimi bilan? O'zingni baribir asabing buziladi, yana urushasan, u ham urushadi, bu narsaning oxiri yo'q keyin. Shunday qilginki, seni haqingda yomon gap gapirgan, seni g'iybat qilgan odam uyalib qolsin g'iybat qilganiga. Buning uchun nima qilish kerak? Katta sabr kerak. Shu tishda tishga qo'yish kerak-da. Ana shu Alloh oyatda aytgandek, senga kelib bag'irlab, bag'irlab, bu baqir chaqir qilganda kulib qabul qilib, chiroyli yo'l bilan muammoni hal qilib yuborish kerak. 14-chi nasiba. Alloh senga ihson qilganda sen ham ihson qilishni odat qil o'zingga. Mana Qorin qissasida aytdik-ku, ahsin kama ahsanalloh ilayk deyishdi ahli ilmlar unga. Alloh senga ihson qilgandek sen ham unga ihson qil. Alloh yo'lda ya'ni. Mana buni bir inson o'ziga odat qilib olish kerak. Masalan, har oylik olganimda palonsim beraman. Qachon bir ishdan bir foyda ko'rsam, palonsim Alloh yo'lda beraman. Ana shu ahsin kama ahsanalloh ilayk deganga amal qilgan bo'lasiz shunda. Albatta to'liq emas. Alloh qancha beryapti-yu, biz qancha beryapmiz. Endi har holda hamir uchidan patir degandek ozgina nimadir qilgan bo'lasan sen ham shunda. Aytmoqchimanki, faqat shu zakot bo'lsa, faqat Ramazon kelsa berishing kerak degan emas. Har qachon Alloh senga bir ihson qildimi, yo'q joydan bir ishing yurishib ketib, bir nima berdimi Alloh? Bo'ldi, sen ham qil endi shuni. Alloh oyatda aytgan: "Vallazina fi amvalihim haqqun ma'lum lis-sa'ili val mahrum." Mu'minlar molida uni ma'lum haq bor,
tilamchiga, mahrumga degan. Bu zakotdan boshqa ham. 15-chi nasiba. Husnul ahd bo'lsin senda. Husnul ahd degani o'rtada odamgarchilikni go'zal qilish. Bir odamlarni senga ihson qilgan odamlarni unutmaslik ihsonini. Husnul ahd deb nomlanadi shuni. Mana Yusuf alayhissalom qissalarida qarang. Haligi ayol o'ziga chaqirgan paytda Yusuf alayhissalom nima deganlar? Ma'azalloh. Innahu robbi ahsana mathvay. Innahu la yuflihu zolimun. Alloh asrasin, axir u Robbim-ku. Menga qanday go'zal boshpana berdi-ku. Zolimlar baraka topmaydi deganlar. Shu oyatning bir tafsirida u Robbim-ku. Menga qanday go'zal boshpana berdi deganda haligi ayolni erini nazarda tutyapti Yusuf alayhissalom. Azizi Misrni nazarda tutyapti. U hojam deyapti Robbim deganda maqsad. Bir tafsiri shu. Seni ering meni Robbim, ya'ni hojam. Hojani Robb deb ishlatilganda avval. Bor Robbingdan so'ra degan oyat kelgan-ku shu Yusuf surasida. Hojangdan so'ra degan ma'noda. Xullas, o'sha odam Yusuf alayhissalomga yaxshi boshpana bergan bo'lgan. Mana u kishini sotib olgan paytda o'sha xotiniga aytgan, yaxshi boshpana ber bunga degan. Bir qulq tarzida bir molxonaga tiqib tashlab, hayvonlardek qilib tarbiya qilmagan, katta qilmagan Yusuf alayhissalomni. Chiroylik tarbiya qilgan, yedirib, ichirib, kiyintirib, o'g'ildek qilib katta qilgan haqiqatan ham. Endi o'shani muqobilda Yusuf alayhissalom uni ayoli bilan shushti qiladilarmi? Aslida Yusuf alayhissalom Allohdan qo'rqib qilmaganlar bo'lishdi. Lekin endi u ayol hozir Allohni tanimagandan shunday qilib chaqiryapti Yusuf alayhissalomni. Shuning uchun Yusuf alayhissalom unga o'sha narsani tushuntiryapti. Husnu ahd degan narsa bor. Ering menga shuncha yaxshilik qilgan, endi men eringa shunaqa qilib yomonlik qaytaramanmi? U zolimlik bo'ladi-ku bu. Zolim odam baraka topmaydi deganlar. Maqsad rioyasini qilish kerak senga ihson qilgan odamni. Ba'zi odamlar bo'ladi, qilgan bo'lsa Alloh uchun qilibdi deydi. U Alloh uchun boshqaga ham qilardi. Senga qildimi o'sha ishni? Bo'ldi, endi sen rioyasini qil uni. Ajib bir odamlar, bir odamdan yaxshilik ko'radi-da, keyin unga nisbatan o'zini haqlik deb biladi, ya'ni bilgan ishini qilaverish kerak. Qilgan bo'lsa Alloh uchun qilibdi deydi. Ha, Alloh uchun boshqa ish ham qilardi, boshqaga ham qilardi. Senga qildi shu ishni axir, sen unga nimadir qaytar endi. Undan hatto senga yomonlik kelayotgan bo'lsa ham, ha, sen endi ko'z yumib qo'y. 16-chi nasiba. Senga haqqini kechib yuborganga ham ihson qil. O'zi kechdi-ku deb qarab o'tiraverma. Menga bir misol keltiraman. Alloh Qur'onda er-xotin janjali haqida oyatda aytadiki, "Va in imraton xofat min baliha nushuzan aw iradan fala junaha alayhim ay yusliha baynahuma sulha. Was-sulhu khayr va uhdiratil anfusush shuh va in tuhsinu wa tattaqu fa inna Alloha kana bima ta'maluna khabira." Agar bir ayol eridan eri unga nisbatan beparvoligini ko'rsa, qo'rqsa shunda. Ya'ni bilyapti ayol, sezyaptiki erini unda ko'ngli yo'q. Ko'ngli qolib ketdi erdi. Eri undan yuz o'girayapti. Shunda ayol agar hey, nima bo'lganda ham shu erim shuncha yil yashadi, bolalarimning otasi shu odamdan ajralmay baribir borib qolgan, boraman ajralib, nima ham qilaman deb undan ko'ra shu er bilan kelishay desa, o'rtalarini isloq qilishsa degan. O'rtada isloq qilishlar yaxshidir deyapti. Ya'ni xotin erga aytadiki, mayli, meni talog'imni bermasangiz ham faqat shu nomiga xotin bo'lsam, men yashab turaveray siz bilan. Boring boshqaga uylaning, boshqa bilan yashab o'ring deydi. Meni shu ta'minlab tursangiz bo'ldi, bolalarimga ota bo'lib tursangiz bo'ldi, bolalar o'tirsa sason bo'lmasin deydi. Oqila ayol ana shunaqa qiladi. Alloh mana shunday aytganki, "Vassulhu xayr" degan. Ana shunaqa qilib kelishish yaxshi degan. Illo bir johila ayollarga ana shu paytda, "Yo'q, men haqqim, nima men odam emasmanmi? Men bunaqa hayotda yashamayman" deydi-da ajrashib ketadi. Keyin xuddiki tilla hayotda yashayotgandek. Baribir qiynaladi ajrashib ketib ham. Erga tegsa bilmaydi hali qanaqa erga tushadi. Erga tegmasa, baribir erga tegmaslikdan ham qiynaladi. Bolalar sarson bo'ladi o'rtada. Va hokazo. Ana shuning uchun Alloh aytganki, kelishsang yaxshi deyapti. Xullas, o'shandan keyin davomida aytadiki, va uhdiratil anfusu shuh, nafslarda qizg'anchiqlik hosil qilingan. Ya'ni bu degani hamma nafs qizg'anchiq. Ayol qizg'anchiqlik qilib, haqqim haqqim dedi. Erkak ham alam kelib qoladi turib-turib, bunaqangi itoatsiz xotin yoki og'zi yomon xotin balo bormi bu xotin bilan menga yashab deydida, u ham boshqa xotin olgisi keladi. Hammaga o'zini nafsi qiziq, o'zining nafsi kerak hammaga. Lekin Alloh oyatda aytadiki shunda, va in tuhsinu va tattaqu, agar ihson qilib taqvo qilsanglar, Alloh qilayotgan amallaringizdan xabardor degan. Ya'ni agar shundan keyin ham masalan er xotiniga yaxshilik qilsa, shu bechora xotin men bilan yashashga shu darajada endi haris bo'lyaptikan, mayli shu ish uchun endi menga yaxshilik qilaman. Ko'nglim yo'q bo'lsa ham, ana shu xotin bilan yashayman mayli. Unga haqqini beraman, oldiga kelaman desa, erkak muhsin bo'ladi ana shunda. Ayol haqqidan voz kechib turibdi. Lekin erkak baribir haqqini beradi unga. Ana shunda Alloh aytayaptiki, muhsin bo'lsang, taqvo qilsang deyapti. Alloh qilayotgan amalingdan xabardor. Bu nima degani? Alloh o'z mukofotingni beradi degani. Alloh o'zi senga yaxshisini beradi degani, chunki sen ihson qilding. Xuddi shuning bilan muqobilda ayol ham. Agarchi shunaqangi
o'zi aytaylik eridan haqqini talab qilishga haqqi bor ayol. Lekin shunga qaramasdan mayli endi erim xohlamayapti deb ko'p haqlardan kechib qo'yaveryapti. Ayolni erga ihsoni deyiladi bu. Har haja qilmayapti. Men kimlarga tegishim mumkin edi? Men ortimdan kimlar yurgandi? Sen meni qadrimga yetmayapsan demayapti. Mayli endi shu erim meni xohlamayapti deyapti-da haqqini kechib qo'yapti erga. Ana shunda ayol muhsinat deyiladi buni. Taqvo qilyapti deyiladi. Alloh buni ham qilayotgan amaldan xabardor. Alloh o'z mukofotini beradi buni ham. Xullas mana shu narsa nima deyiladi? Sendan haqqini o'z kechib qo'yganlarga ham ehson qilishing. O'zi kechikdi deb qarab o'tiravermaydi. Kechiradi u, lekin sen muhsin bo'l. Ba'zi odamlar boshqa oldi-berdi sohalarda shunaqa. Masalan, bir siz hurmatli odamsiz. Bir kishidan bir narsa oldingiz, pulini beraman desangiz, qo'yavering deyapti. Ha, bo'pti deb cho'ntagiga pul tiqib ketavermaydi. Qo'yavering deb endi bechora xijolat bo'lgandan aytayotgan bo'lishi mumkin. Yo'q, qo'ymayman, bo'lmasam olmayman deb berish kerak. Obro'ingiz bilan tijorat qilmang, pulingiz bilan tijorat qiling. Dindor bo'lsangiz, diningiz bilan tijorat qilmang, pulingiz bilan tijorat qiling. Olim bo'lsangiz, ilmingiz bilan tijorat qilmang, pulingiz bilan tijorat qiling. Qo'yavering desa, qo'yavering deyapti deb ketavermaydi. Pulini bering, haqqini bering, hatto sizga voz kechib qo'ygan bo'lsa ham. Ana shu muhsinlik deyiladi. 17-chi sifat, mana buni yuqorida ishorat qilgandik. Husnul zon qil odamlarga. Odamlarni gapirgan gapiga, qilgan ishlariga, bunday demoqchi bo'lgandir, bunday qilmoqchi bo'lgandir deb odamda bir husnul zon bo'lish kerak. Ba'zi odamlar bor, hamma narsada suv uzon qilib turadi. Bu gapida bunday demoqchi, undan bu chiqadi, bu qilig'idan mana bu chiqadi. Faqat hamma narsani yomonlikka yuyib turadi. Odam agar o'zi sayyi bo'lsa, unda suv uzon paydo bo'ladi. Musi bo'lsa ya'ni. Odam agar muhsin bo'lsa, unda husnul zon paydo bo'ladi. Qara sen, qaysi birisan? Qozonda bori cho'michga chiqadi. Va shuni unutmangki, Allohga husnul zon qilish eng katta husnul zon. Keyin bandalarga husnul zon qilish. Birinchi o'rinda Allohga husnul zon qilish kerak. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytganlar, "La yamutun ahadukum illa va huwa yuhsinu zonna billah." Birortalaring Allohga husnul zon qilmay o'lmasin deganlar. Ya'ni Alloh meni kechirmaydi. Men odam bo'lmayman. Ana shunaqa odamlar bor. Men avval tushunmas edim. Allohga husnul zon qilish shunaqangi odam bo'lar ekanmi? Men masalan Alloh kechirmaydi deb men ketdim, do'zaxga ketaman men degan deb tushunmas edim. Yaqinda eshitib qoldim, bir she'r aytayapti. Aytayaptiki, she'rda baribir biz do'zaxga tushamiz deb shu maqsadda she'r aytayapti. Ana shundan keyin bir mana shu narsani tasavvur qildim-da, u qanday qilib inson o'zini do'zaxga tushaman deb o'ziga o'zi qanot hosil qilib oladi? Suv uzon bu. Allohga husnuzon qilish kerak. Ya'ni iymon bilan albatta. Husnuzon qilish amalni chiroyli qilish bilan bo'ladi. Avval amalni chiroyli qilib qo'ydi, keyin Allohga husnuzon qildi. Ha, men odam bo'lmayman. Men baribir do'zaxga ketaman deb yomon gumon qilma Allohga. 18-chi nasiba. Hasanotni o'zingdan emas, Allohdan deb bil. Sayyiatni o'zingdan deb bil. Ya'ni bir yaxshi ish qilsang, menmanda bu, men qilamanda bu ishni. Meni qo'limdan keladi bu ish deb o'zingga nisbat berma. Allohning tavfiqi bo'ldi bu hasanot. Agar yomonlik kelsa, men o'zi shunaqa yomon odamman, shu mendan chiqadi bu yomonlik deb o'zingga yomonlikni nisbat ber. U qildi, undan bo'ldi yoki Alloh taqdir qildi deb Allohga ham boshqaga ham to'nkama. Alloh oyatda aytgan: "Ma asobaka min hasanatin fa min Alloh va ma asobaka min sayyatin fa min nafsik." Nimaiki hasanot yetsa senga Allohdan u. Nimaiki sayyiat yetsa yomonlik senga u nafsingdan degan. Hozircha ko'pchilik hasanotni o'zidan, yomonlikni esa birovdan biladi. Nima qilsa u yaxshi ekan, u yaxshiligi uchun bo'layapti ekan, nima yomonligi bo'lsa palonchi yomonligidan bo'layapti ekan. Yo'q, yaxshilik Allohdan, yomonlik esa sendan, nafsingdan ya'ni. 19-chi sifat. Birovga kelgan hasanotdan kuyinchoq bo'lma. Bu nifoq sifati bu. Birov bir yaxshilik qilsami yoki birovga Alloh bir yaxshilikni bersami, kuyib ketaveradigan odam bo'lsa, bu nifoq sifatlaridan. Alloh muvaffaqiyat sifatini Qur'onda keltirgan. In tamsaskum hasanatun tasu'hum wa in tusibkum musibatu sayyi'atu yafrahu biha. Agar sizlarga bir hasanot yetsa degan, ular undan yomon ahvolga tushib ketadi. Yonib ketadi ya'ni. Bir ishsiz yurishib qoladimi, bir odamlar sizni maqtaydimi, yonib ketaveradi, kuyib pishib nima qilib bo'lsa ham shu odamlarni to'xtatgisi, sizga yaxshilikni yo'q qilgisi kelaveradi, bu kuyinchoqlik, nifoq. Endi sizlarga bir yomonlik yetib qolsa, ular undan xursand degan. Og'izni yig'ishtira olmay qoladi. Ayniqsa bugungi kunda mana ijtimoiy tarmoqlar degan narsalar bor. Odamlarni mana shunaqa paytda ko'rasiz. Ahalagan, vahalagan, tanglagini ko'rsatgan smayliklarni qo'yib, postlar yozaveradi. Vaqt shunaqa sizga yomonlik yetib qolsa xursand bo'lib kutib yurgan bo'ladi yomonlikni. Bu nifoq. Dushmanimizga ham bunaqa qilmaymiz biz. Shamata deyiladi bu. Bir odamning boshga tushgan balodan hahalab kulish. Dushmanga bunaqa qilinmaydi. Ibn Taymiyya rahimahulloh siyratlarida aytib bergandik.
doim u kishini yomonlab ana shu yaxshilik kelsa u kishiga ko'rolmay, yomonlik kelsa xursand bo'lib yuradigan u kishini qamatgan o'sha zamonda bitta saroy mullasi o'lganda janozasiga borgan Temur rahmatulloh. Borib ahli oilasiga ta'ziya bildirgan. Nima xizmat o'zi menga aytinglar, men shu yerda menga yordam beraman degan. Ko'rasizmi, mu'min qanaqa bo'ladi? Hech qachon birovga yaxshilik kelsa kuyib ketib, yomonlik kelsa xursand bo'lib ketib shunaqa qiladigan bo'lmaydi. 20-chi nasiba. Yomonligi ziynatlanib, yomonligini hasanot deb o'ylab yuradiganlardan bo'lman. Ba'zi odamlar shunaqa qilgan yomonligi ko'zi ko'r, uni hasanot deb o'ylaydi. Alloh aytadi: "Afaman zuyyina lahu su'u amalihi fara'ahu hasana fa inna Alloha yudillu man yasha'u wa yahdi man yasha' fala tadhhab nafsuka alayhim hasarat." Yomonligi unga ziynatlanib qo'yilgan, uni hasanot deb ko'rayotgan odam yaxshi odamga teng bo'ladimi? Alloh xohlaganini adashtirib qo'yadi shunday. Va xohlaganini hidoyat qiladi. Hech nafsiz ularga hasrat chekib endi joniz ketmasin deydi. Ya'ni unaqangi odamlarga hech ham qayg'urmang. Alloh adashtirib qo'ysan shunaqa bo'lar ekan, auzubillah. Odam o'zini yomonlik qilib yurib, men yaxshi ish qilyapman deb o'ylaydi. Uni Kaf surasida o'tdik, tafsirida Alloh aytgan: "Hal unabbiukum bil akhsarina a'mala?" Eng amalda ziyon ko'rganlarni sizlarga aytaylikmi? Ular kim? Alladina dolla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Ular hayot dunyoda sa'y harakati zoyi ketgan, lekin o'zicha o'zini yaxshi deb qilyapman deb o'ylaydi. Bular har xil toifalarda bor. Adashgan sufilarda bor, shirk qilib ibodat qilyapman deb yuradi. G'ulot xavorijlarda bor, hamma musulmonning qonini to'kib men jihad qilyapman deb o'ylab yuradi. Wa hum yuhsinuna sun'a, wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. O'zlaricha o'zlarini yaxshi ish qilyapmiz deb o'ylab yuradi, yomon ish qilib yuribdi aslida. Yomon amali ziynatlab qo'yilgan. 21-chi nasiba. So'zni hasan qilib, fe'lni qabih qiladiganlardan bo'lma. Fe'lni hasan qil. So'zni hasan qila olmasang ham agarchi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytganlar. Imom Abu Davudda rivoyat qilingan hadis: "Saykunu fi ummati ixtilafun va furqa. Qawmun yuhsinunal qil va yusiyunal fi'l. Yaqra'unal Qur'an la yujawizu taraqiyahum yamruquna min ad-din muruqas sahmi min ar-ramiyati la yarji'una hatta yartadda ala fuqi hum sharrul khalqi wal khaliqa tuba liman qatalahum wa qataluh yad'una likitabillah wa laysu minhu fi shay man qatalahum kana awla billahi minhum." Ummatim ichida ixtilof va firqalar bo'ladi deganlar. Bir qavmlar chiqadiki, ular qiyildi go'zal qiladi, ammo fe'lni yomon qiladi deganlar. Qur'onni o'qiydilar, bo'g'izlaridan nariga o'tmaydi. Ular o'q nishonni tejib chiqib ketganidek dindan chiqib ketadilar. Keyin unga qaytmaydilar, o'q qaytib kamonga qaytmaganidek. Ular xalqning va xaloyiqning eng yomonidir. Ularni o'ldirganlarga tavba bo'lsin va ular uni o'ldirgan kishiga ham tavba bo'lsin. Ular Allohning kitobiga chaqiradilar, holbuki o'zlarida Allohning kitobidan hech narsada emaslar o'zlari. Kim ularni urush qilsa, ularga urush qilganlar Allohga ulardan ko'ra validir, yaqindir deganlar. Qarang, kim haqida gapirilyapti. Mana bugungi o'sha xavorijlar, g'ulu ahli va qiyomatga qadar chiqadigan xavorij g'ulu ahli haqida gapirilyapti. Firqalar, ixtiloflar bo'ladi deyaptilar. Bir qavmlar chiqar ekan qiyildi go'zal qiladi. Ya'ni o'tirib olib masalan chiroyli-chiroyli gaplarni gapiradi. Inil hukmu illa lillah deydi. Gapda eng go'zali bu mana. Hukm Allohniki. Tog'utlar deydi. Faqat biz Allohga bo'ysunamiz deydi. Allohning shariatini hukm qilamiz deydi. Va hokazo. Chiroyli-chiroyli gaplar. Yuhsinunal qil. Hozirgi zamonda aytamizku buni klaviatura mujohidlari. Klaviaturada o'tirib olib katta-katta gaplarni gapirishadi. Va yusiunal fi'l. Fe'lga qarasangiz hech vaqo yo'q. Balki fe'li bor odamlarni yomonlashdan boshqa ishi yo'q ularda. Qayerda bir da'vatchi da'vat qilayotgan bo'lsa, o'shani yomonlaydi. Qayerda bir mujohid jihad qilayotgan bo'lsa, o'shani yomonlaydi. Boshqa ishi yo'q. Ha, sen nima qilyapsan? Siz katta gap gapiradi, faqat o'sha gapini keyin sizga hujjat qilaman, men shu ishni qilyapman deydi. Subhanalloh, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bular ko'rib turganda gapirib berganimizga qarang. Qiyildi go'zal qiladi, boplaydi. Fe'lga kelganda hech vaqo yo'q, yomon deganlar. Qur'onni o'qiydi deyapti, ana oyatdan keltiradi sizga. Lekin bo'g'izdan nariga o'tmaydi degan. Iymon yo'q. Qur'on desa faqat baqir-chaqir qilishni biladi. Ular dindan chiqib ketadi deganlar. Xuddiki o'q nishondan chiqib ketganda, yo'q qaytmaydi dinga. Bu bular o'zini fikridan qaytmasligini aytganlar. Shuncha ular haqidagi gapirilayotganini tushunib, eshitib turib ham qaytmaydi. Chunki otilgan o'q nishonga qaytadimi? Yo'q. Bular mana shunday nishonga qaytmaydi deganlar. Bular xalq va xaloyiqning eng yomoni deganlar. Ularni o'ldirganlarga jannat bo'lsin. Va ular bir odamni o'ldirgan bo'lsa jannat bo'lsin deganlar.
Bular musulmonlarga tahdid qilibdi, qayda topsak sizni o'ldiramiz deydi. Kallangni olamiz deydi. Olsin kallamizni, bu bizga tuvba bo'lar ekan. Bularda agar qo'limizga tushsa kallasini olishligimiz ham bizga tuvba bo'lar ekan. Xoh biz ularni kallasini olamizmi? Xoh ular bizni kallamizni oladimi? Oxir oqibat ularni kallasini olganga ham, ular uni kallasini olganga ham tuvba bo'lar ekan. Ular Allohning kitobiga chaqiradi deyaptilar mana. Inil hukm illa illah deydi. Shariat hakam deydi. Qur'onni hakam qilamiz deydi. Ha, lekin holbuki Qur'ondan o'zi hech narsa emas ular deganlar. Valisum minhu fi shay. Qur'ondan hech narsa emas ular. Qarang, odam shariat hakam deyish, inil hukm illa illah deyish bilan men kitobga chaqiryapman deyish bilan kitob ahlidan bo'lib qolmas ekan. Kitob qalbga iymon o'rnashishi ekan, vag'ir-vag'ir qilib og'izda baqir chaqir qilishmas ekan bu. Va ularga urush qilganlar Allohga ulardan ko'ra vali deganlar. Ya'ni ular o'zlarini valiyulloh deb o'ylaydi. Allohning avliyolarimiz biz. Qolganlar hammasi avliyo shayotin avliyo u tog'ut deydi. Lekin Rasululloh sizga aytayaptilarki, ularga urush qilganlar aslida Allohning avliyolaridir. Allohga ular undan yaqindir deganlar. Maqsad noshlardan bo'lib qolmang. Kaba to'ri mujohidlari ularki qiyildi, zo'r qiladi, qiyli qoldi, debtimish, qiptimish. Faqat shundan iborat ertaga kech fikri. Ammo fe'l nima qilyapsan sen hozir hayotda voqelikda hech voqe yo'q. Alloh afiyat bersin bunaqangi odamlardan qolishdan. 22-nchi nasibi. Ixtilofda ihson qilish. Ixtilofda ihson qilish qanday bo'ladi desang, garchi o'zingni haq deb bilsang ham, narigi tomoningni ham vajihi bormi? Ha mayli endi u ham bir ijtihodida deb qo'yish kerak. Bunga bitta dalil Ibn Mas'ud radhiyallohu anhu aytadilar, men bir qiroatni o'qidim, boshqa bir kishini eshitdim, boshqa bir qiroatni o'qidi. Keyin Rasululloh sollallohu alayhi vasallam oldiga bordik dedilar. Ikkalalari ham o'zlaringini to'g'ri deb biladi. Shunda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlar, "Kilakuma muhsinun va la taxtalifu fa inna man kana qablakum ikhtalafu fa halaku." Ikkalalari ham muhsinsizlar. Ixtiloflashmanglar. Sizlardan oldingilar ixtilof qilib halok bo'lgan deganlar. Demak, shariat ko'targan doiradami? Haromga chiqqani yo'qmi aniq? Yoki kufr shirkka chiqqani yo'qmi aniq? Vajhi bormi? Sen shunaqa o'ylaysan. Ha, bu odam shunaqa o'ylayapti. Bo'ldi. Ana shunaqa qilib ixtilofda ham ihson qilish kerak ekan. Ihson qilish faqat pul demas ekan. Ilmiy masalalarda ham ihson kerak. Bir tomon narigi tomonga xahob endi deb bir gapdan qolish kerak. Ana shunda ikkalasi ham muhsin bo'ladi. To'g'ri topgani ham, noto'g'ri qilgani ham. Ikkalasi ham Rasululloh muhsin deganlar. To'g'ri topgani ikkita ihson, noto'g'ri qilgani bitta ihson bo'ladi. 23-chi nasiba. Allohni hukmini ahsan hukm deb bilish. Alloh aytadi: "Afa hukmal jahiliyati yabghun va man ahsanu minallohi hukman liqaumi yuqinun." Ular jahiliyat hukmini istaydilarmi? Ishonuvchi qavmga Allohdan hukmi go'zal, ahsan kim bor deydi. Yaxshi kuya, lekin mana bu narsasi hozirga to'g'ri kelmaydi deyish Allohning hukmi ahsan hukm degani emas. Hozir odamlar xo'p deyin, lekin endi deb davomida ana shu joyini qo'shib turadi. Ya'ni siyosatga kelganda lekin siyosat boshqa emish. Din, lekin hozir oilaviy sharoit boshqada endi deydi. Hozir zamon boshqada. Din, lekin endi men rashkim borda deydi. Ko'p xotinlikni gapirsa, ana shunaqa qilinmaydi. Va man ahsanu minallohi hukma. Allohdan hukmi go'zal kim bor? 24-chi sifat. Qissalar ibratlarda eng go'zal qissalar Allohning kitobida deb bil. Ahsanul qasas. Alloh aytadi: "Nahnu naqussu alayka ahsanal qasasi." Bima awhayna ilayka hadha al-Qur'an. Biz sizga ushbu Qur'onni vahiy qilib ahsan qissalarni sizga qissa qilamiz deydi. Tarixda bo'lgan, bo'lmagani noma'lum. Bo'lgan taqdirda ham kim bo'lgani noma'lum bir shaxsiyatlarni odamlarga ibrat qilib gapirma. Alpomish deydimi, yey, Tumaris deydimi, va hokazo. Ahsanul qasas mana Qur'onda bor. Ana shu kifoya bo'lsin senga. 25-chi nasiba. Asmoil husnalarni o'rgan, ular bilan duo qil. Valillahil asmaul husna fad'uhu biha. Asmoil husnalar Allohniki, u bilan duo qilinglar degan mana shuni o'rganyapmiz hozir o'zi. Ana shu muhsin ismining ichidagi boblardan bu. 26-chi nasiba. Allohdan yashaganingda muhsin holatda yashatishini so'ra. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytganlar: "La yatamannayanna ahadukumul maut" imma musi'un fayastagfir aw muhsinun fayazdad. Biror talaring o'limni orzu qilmasin. Chunki agar yomonlik qilib yurgan bo'lsa istig'for aytadi hali. Agar muhsin bo'lib yurgan bo'lsa ziyoda qiladi ihsonini deganlar. Demak, mu'minga hayot hech ham yomonlik emas. O'limni so'rama. Ha, gunohim ko'p desa tavba qil gunohingdan. Istig'for ayt.
yaxshiligim bor desang, yaxshiliging ziyoda bo'ladi. Hech qachon o'limni so'rama, muhsin bo'lib yashashni so'ra. 27-chi nasiba. O'liklarning mahosinini zikr qil. Masavi yomonligini emas. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlar: "Uzkuru mahasina mautakum va kuffu an masawihim." O'lganinglarning mahosinini zikr qilinglar, ya'ni yaxshiliklarini. Ularni yomonliklardan tiyilinglar deganlar. Buni albatta bid'atchilar, zolimlar istisno bo'ladi. Ularda zulmidan, bid'atidan odamlarni ogohlantirish uchun uni aytilinadi. Shuningdek, mana Qur'onda Firavun doim yomonlanadi. Abu Lahab doim yomonlanadi. Hadislarda Ibn Ubay doim yomonlab zikr qilinadi. Demak, zolimlar, bid'atchilar, munofiqlar bundan mustasno. Bu yerda aytilayotgan narsa mu'min odamlar shaxsiy bir gunohlari bor. Ana shuni gapirilmaydi, yaxshiliklarini gapiriladi. 28-chisi rizqni hasanini ye. Nimaga Xudo yaratgan bu harom bo'lsa deb har baloni yeyurma. Ba'zi odamlar bor, cho'chqa yeydi, nimaga Xudo yaratgan harom bo'lsa deydi. Aroq ichadi, aroqni ham Xudo yaratgan-ku deydi. Xudo yaratgan bo'lsa, u boshqa narsaga kerak, senga emas. Xudo yaratgan deb akromakumulloh hojatxonaga ham kirib yuvurunda. Xudo yaratgan deb. Alloh yaratgan, yaratmagan narsa yo'q bu dunyoda. Lekin sen uni hasanini yeyishing kerak. Mana qarang, bilamiz Makka davrida aroq harom bo'lmagan. Lekin o'shanda ham halol, pokiza rizqlar rizqi hasana safiga qo'shmasdan zikr qilgan Alloh aroqni, hatto hali harom bo'lmasa ham. Oyatda aytadi: "Va min samaratin nakhili wal a'nabi tattakhiduna minhu sakara va rizqan hasana." Sizlar xurmani mevalaridan, uzumni mevalaridan undan mas qiluvchi ichimlik olasizlar, va rizqi hasana olasizlar deb gapirgan. Qarang, mas qiluvchi ichimlikni, ya'ni vinoni uzumdan, xurmadan olinadigan. Alohida zikr qilyapti. Rizqi hasanani, ya'ni sharbat, bunaqa narsalar alohida zikr qilyapti. Hatto aroq harom bo'lmagan zamonda ham, demak, uni rizqi hasana safiga qo'shmagan ekan. Halol bo'lgan bo'lmasa o'sha paytlarda. Shundan chiqadiki, hozir ba'zi odamlar bor, bir narsani endi shu jirkanch narsa ekan, yemang shuni desangiz harommi deydi birdan. Harom mastur, xo'p, haromligi sizga dalil keltirib bo'lmas. Xususan hozirgi zamonda hamma narsa yasaba bo'lib ketgan. Mana shirinliklar, bolalarga olib berayotgan konfetlar, qandlar, saqichlar, hammasini ichida qarasangiz jelatin, hayvon yog'i, bu va hokazo. Shu yaxshi narsaga o'xshamayapti desangiz harommi deydi birdan. Ha, harom bo'lmasdir, lekin rizqi hasana emas har holda. Mu'min odam rizqi hasana yeyish kerak. 29-chisi husnga qarab emas, husni xulqqa qarab baho berish. Qarang, Alloh Qur'onda mu'minlarga aytadi: "Qizingizlarni mushrikka bermanglar. Agar u sizlardan ajablantirsa ham ko'rinishi, uni bir tupa-tuzik mana yigit bo'lsa ham, mushrikka bermanglar. Qulga berganing yaxshi undan ko'ra qizingni", deydi mu'min qulga. Xuddi shunday sizlar o'zingizlar ham erkaklar, mushrikalarga uylanmanglar. Walau ajabatkum, ular sizlarni ajablantirib qo'ysa ham, deydi. Ya'ni husni yoqsa ham senga. Bir mu'mina qop-qora churiga uylan, deydi. Ana shu yaxshi. Odamni, demak, husni jamoliga qarab emas, husni xulqiga qarab o'lchash kerak ekan. Hatto Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga qarang, Alloh ayollarini tanlab berdi, mana shu taqdir qilgan ayollari dunyodagi eng yaxshi ayollar ekan o'shalar. Keyin Alloh rasuliga aytganki, "Walau ajabaka husnuhunna", bundan keyin sizga boshqa ayolga uylanish halol emas. Agarchi boshqa ayollarning husni sizni ajablantirsa ham, deydi. E'tibor bering. Xulqi sizni ajablantirsa ham demayapti. Demak, eng husni xulqlik ayollar o'sha ayollar ekan. Ummahatul mu'minin. Undan boshqa husni jamoli borlar bor ekan. Lekin Alloh aytayaptiki, "Yo'q, mana shu ayollaringiz eng husni xulqlik ayollar. Endi bundan boshqa ayollarni almashtirishingiz mumkin emas, agarchi ularning jamoli sizni ajablantirsa ham", degan. Demak, bizning o'lchovimiz nima bilan bo'lish kerak ekan? Kelin tanlashmi, kuyov tanlashmi, xotin tanlashmi, turmushga chiqishmi? Husni jamol emas, husni xulq. 30-chi nasiba. Turar joy chiroyliligiga qarab haq nohaqlikni o'lchama. Afsuski, ko'p odamlar shunaqa, qadimdan shunaqa bo'lgan. Biz shunday joylarda turibmiz, jannat makon o'lkalarda, manovlar qarang, qasang'i joylarda, chul-chul biyobonda sarson-sargardon bo'lib yuribdi, o'sha haq bo'ladimi? Xudo urf qo'ygani shuda. Ha, bizga Allohning nazari tushgani shuda deb chiroylik bir joylarda o'tirganini o'zini muhsinligiga dalil deb o'ylaydi. Bu kofirlarda sifatida Alloh Qur'onda keltirgan bunaqangi tushunchani: "Qolallazina kafaru lillazina amanu
Eyyul fariqayni hayrun maqaman ve ahsanu nadiyya. O kafir bugün kişiler iman keltirganlarga qarab aytardılar ki, qaysi guruh, yani mu'minlar ve kafirlerden, qaysi firqa turar joylari yaxshi ve majlislari güzel deyishardi. Yani mu'minlar ve kafirlerdi şu ikki firqa deb gapirishyapti. Kim haqligini turar joyi go'zalligi, majlislari chiroyliligi bilan o'lchayapti. Oliy majlislarda, pokiza, toza, ozoda joylarda o'tirganlar o'shalar haq yo'lda emish. Bu qalang qasang isqirt bo'lib yurganlar deydi. Shular haq yo'lda bo'lamiz degan. Inson haqligi voqangi chiroyli joylarda o'tirish bilan o'lchanmaydi degan. 31-chi nasiba. Ko'rinishingda muhsinlik sifatini kasb qil. Seni ko'rgan odam turishingdan, hay'atingdan muhsin odamligini his qilsin. Bu ihson qilaverish bilan inson. Ihson u aytdik o'zi hamma fe'lingizda ihson qilishingiz va hamma gapingizda ihson qilishingiz, hamma amalingizda ihson qilishingiz, odamlarga yaxshilik qilishingiz bilan sizda bu xislat o'zi yuzdan qalqib turadigan bo'lib qoladi, bor. Simahum fi wujuhihim deganidek. Yuzlarida simosi ularda degan. Mana shunga bitta misol. Yusuf alayhissalomni qarang, muhsininlardan degan Alloh. U kishini kim ko'rsa inna naroka minal muhsinin degan. Bir qarashda yo'q. Biz seni o'sha muhsininlardanligini ko'ryapmiz. Ko'rinishingdan yaxshi odamga o'xshayapsan deyishgan. Bunga dalil qamoqqa kiradilar. Qamoqqa kirgan zahotlari ikkita odam kelib, tushini aytib, u kishiga inna naroka minal muhsinin deyishadi. Biz seni muhsinin ekanligini ko'rib turibmiz. Ko'rinishingdan o'zimga tuppa-tuzuk odam bo'lib turibsan. Tushimizni ta'bir qilib ber deydi. Mu'min odam mana shunaqa bo'ladi. Yuzidan uni ihsoni qalqib turadi. Endi undan keyin akalari u kishini oldilariga kelgan akalari tanimaydi Yusuf alayhissalomni. Lekin akalari ham u kishiga qarab inna naraka minal muhsinin. Biz seni muhsinin ekanligingni sezyapmiz deyishgan. Ko'ryapsizmi? Demak, mu'min odamni do'st ham, dushman ham taniydi. Akalari u kishiga dushmanlik qilgan bo'lmasam. 32-chi nasiba. Mahosin amallarga e'tiborli bo'l, kichkiyu kattasiga. Ya'ni hasanotni kichkinasi kattasi bo'lmaydi. Hammasini qilish kerak. Shu ham hasanotmi endi deyilmaydi. Ho, mana ko'chalarda plastik terib yurgan odamni qarasang, bir joyda g'ijimlanib yotgan bir bakrachka bo'lsa ham olib o'shani terib olib ketadi. O'sha g'ijimlangan bakrachkalardan yig'itdi u sarmoyasini. Mu'min odam shunaqa bo'ladi. La tahqironna minal ma'ruf shay'an, yaxshilikdan hech narsani haqir sanama deganlar Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Yana bir hadisda aytganlar: "Uridot alayya a'mal ummati hasanuha va sayyi'uha. Fawajadtu fi mahasini a'malihim al-aza yumatu anit tariq." وَوَجَدْتُ فِي مَسَاوِي أَعْمَالِهِمْ أَنُّخَاءَ تَكُونُ فِي الْمَسْجِدِ لَا تُدْفَنُ. Menga ummatimning amallari ko'rsatildi. Yaxshisi ham hasanotlar va yomonligi ham. Men ularda hasanotlarida shunday amallarni topdim. Yo'ldagi bir ozorda olib tashlaganligi ham hasanot deb yozilar ekan. Va xuddi shunday yomonliklarini ham topdimki, masjidga tupurib ketgan bir odam uni ko'mmagan, ana shu ham yomonlik deb yozilganligini topdim deganlar. Ya'ni qadim zamonda masjid tuprog'idiki, bir odam tupurib ketgan, ko'mmagan o'shani. Maqsad bu hadisda aytishimizdan, qarang, bitta yo'lda yotgan ozorni olib tashlash ham Rasulullohga ko'rsatilgan ekan. Ummatingizni qarang, yo'ldan ozor olib tashlayapti deb. Hasanotni mana shunaqangi oddiysini ham haqli sanamaslik kerak. Bir tip o'tib ketasiz bo'lsam. Xuddi shuningdek, og'zingizni bir chetit bilan tuf deb o'tib ketasiz yo'lda bir joyga ba'zan. Katta qilib o'tgan hamma odam hay la'nati deb qarg'ab o'tadi keyin. Ana shuni ham yomon amal deb yozilar ekan, Rasulullohga ko'rsatilgan ekan ana shu ham. Hozir sizni savob qiling, bir odam yo'lda chetdan sizga bildirmasdan kameraga opti. Siz ana shunaqa qilib burningizni kavlab bir bemani qiliqni qilib o'tiruvdi, televizorga chiqib tarqatib yubordi. Qanaqangi endi sharmanda bo'lasiz? Ha, xuddi shunday. Bilmaysiz, ehtimol Rasulullohga ko'rsatilayotgan bo'lishi mumkin. Oddiy shunaqangi bir bemani amallaringiz. U ertaga qiyomatda o'ziga ko'rsatilinadi. Shuning uchun yaxshilikda ham, yomonlikda ham hech narsani haqir sanamaslik kerak. 33-chi nasiba. Bu eng muhimlaridan. Namoz yaxshilik. Odamlar namoz o'qiyaptimi, unga qo'shil. Namoz hech qachon yomonlik bo'lmaydi. Bu narsani Usmon roziyallohu anhu aytganlar. Bilamiz, Usmon roziyallohu anhuni o'ldirishga kelgan odamlar munofiq bo'lgan. Bo'lmasam, Rasululloh hayo qilgan, maloikalar hayo qilgan odamni o'ldiriladimi? Mumin bo'lsa agar ular. Lekin Usmon roziyallohu anhuni ana shular masjidga chiqishga qo'ymasdan uyiga suv bermay qamab o'tirgan joyida o'zlari imom bo'lib masjidga namoz o'qigan. Masjid Nabaviyda mihrobda payg'ambarimiz mihroblarida. Xalifa Usmonni o'rniga o'tib olib imom o'tib namoz o'qishgan. Munofiq imom desa mana shuni aytsa bo'ladimi? Xalifani o'ldiryapti, ya'ni Rasulullohning kuyovlarini, Zinnurayn, yana farishtalar hayo qiladigan zotni
Yani namazı çıkarmayı onları oturup agen. Münafık dese ben şuna hisse buladı. Allah'ın düşmanı dedi. Yani şu adamın arkasında namaz okuşu hakkında Osman radıyallahu anh'dan soruşken. Siz bir de halifesiz, hakkani, kamakta oturup siz uyuzda kamalda. Ama yerde münafıklar dikkatli az adamın ki namaz oku bir yer. Ne kredik biz işken. Yani şimdi Osman radıyallahu anh'a etkiler. As-salatu ahsanu ma ya'melun nas. Fe ize ahsanan nas fe ahsin ma'hum. Ve ize asa'u fecdenib isa'atahum degenler. Namoz odamzod qilgan amallarning eng ahsanidir. Agar odamlar ahsan ish qilayotganini ko'rsang, ular bilan qo'shilib ahsan ish qil deganlar. Agar ular yomonlik qilayotganini ko'rsang, yomonligidan chetlan. Ya'ni kirib xalifani o'ldiraman desa, o'ldirma sen, lekin namoz o'qiyaptimi, o'qi qo'shilib deganlar. Yomonligidan chetlanasan, lekin yaxshiligida qo'shilasan yaxshiligiga. Buni aytishimning sababi bugun bir g'ulu ahli bor ichimizda. Jamoatga chiqmaydi. Nima emish, imomlarni hukumat qo'ygan ekan. Hay, hukumat qo'ygan ekan-ku. İmamlar ham o'zicha endi hukumatni bahona qilib boshqa qilib yuribdi. Bilmaysan, ehtimol hukumat o'zgarsa o'sha imomlar ham chiqib keyin bu tomonga o'ynay boshlaydi. Bu bilan ularga biz uzr bermayapmiz, hamma tomonga o'ynavorishligi. Lekin ular bu shunaqa endi, nima deylik endi? Hozir mana edi Usmon roziyallohu anhu qissasida o'z ixtiyori bilan xalifaga qarshi chiqqan odam imom bo'lib o'tiruvdi-ku. Haqiqiy munofiq odam. O'shanga qo'shilib ham yaxshilik qilyaptim, yaxshilik qilaver dedilar-ku. Bular shaytonning katta bir o'yiniga o'ynab qo'ygan odamlar bular. Ichimizdagi mana shu xulu ahli odamlarda shu masjidlardan tusadi, jumalardan, jamoatlardan tusadi, munofiqmish ular, imomlar orqasida juma ham o'qimaslik kerak ekan, namoz ham o'qimaslik kerak ekan, janozalardan mahrum, jamoat ajridan, jumalar ajridan mahrum. Ana shuning uchun ko'rasiz, bularda ko'plariga qalbiga muhr urilgan. Haqni qabul qilmaydi ular. Katta bir shaytonni fitnasiga tushgan. Kim xursand masjidlarda jamoat bo'lmasligidan? Shayton xursand bo'ladi. Jumalar o'qilmasligidan. 34-chi nasiba Allohni senga qilgan yaxshiliklarini gapir. Musibatlarini gapirib nolima. Allohdan shikoyat bo'ladi bu. Aslida Allohni musibati ham senga yaxshilik bo'ladi, lekin endi o'sha musibatni ham yaxshisini gapir. Ya'ni yaxshilik qilganini gapir. Musibat berganini emas, musibatdan chiqarganini. Masalan, Yusuf alayhisalomni qarang. Qamoqqa kirishlari Allohning taqdiri bilan bo'lgan. Qamoqdan chiqishlari ham Allohning taqdiri bilan bo'lgan. Lekin qaysini gapirganlar Yusuf alayhisalom? Meni qamoqqa tiqdi deganlarmi? Yo'q. Waqad ahsana bi iz akhrajani min as-sijn. Menga Robbim yaxshilik qildi, meni qamoqdan chiqardi deganlar. Kiritgan ham Alloh asli. Chiqargan ham Alloh. Lekin Alloh bilan odob boshiga kelgan baloni qiyqirib Allohdan nolib gapirilmaydi ekan. Balki Alloh najot berganini gapirilar ekan. Endi bu narsani gapirsak gap tugamaydi, Allohning ihsonlari ko'p chunki. Shu yerda to'xtaymiz. Faqat dars yakunlashdan avval yana bir narsaga tanbih beramiz. Muhsinlikni mukofotlari, foydalari. Ana shu narsalardan bir sanab o'taylik qisqacha. Birinchisi muhsinlarni Alloh yaxshi ko'radi. Inna Alloh yuhibbul muhsinin degan. Alloh muhsinlarni yaxshi ko'radi. Bundan ortiq baxt bormi Alloh yaxshi ko'rsa bir bandani? Ikkinchisi, muhsinlarga xavf xatar yo'q, mahzunlik yo'q dunyo oxiratda. Alloh aytgan: "Man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsinun falahu ajruhu 'inda robbi wa la khawfun 'alayhim wa la hum yahzanun." Kim yuzini Allohga taslim qilsa, muhsin bo'lsa, unga Robbisining huzurida ajr bor, xavf yo'q unga va mahzun ham bo'lmaydilar ular degan. Kimdir aytishi mumkin, dunyoda boshimiz bog'dan chiqmaydi-ku. Lekin Alloh o'shanga yarasha sabr ham beradi. Iymon, tavakkul ham beradi. Oxiratda haqiqiy xavfsizlik, omonlik va mahzunlik yo'qoladi keyin. Uchinchi mukofoti muhsinlikdir. Alloh muhsinlarga bashorat ber degan va bashiril muhsinin va bushrolil muhsinin degan. Ikkitasi ham oyat bu. Muhsinlarga xushxabar bor, u muhsinlarga xushxabar bering degan. Suyunchi, Alloh suyunchi desa hech qachon endi umidingizni puchga chiqarmaydi, xavotirlanmang. To'rtinchisi muhsinlarning mukofotlari. Inna Alloha ma'allazina taqva vallazina hum muhsinun. Alloh taqvo qilgan va muhsinin bo'lgan kishilar bilan birga degan. Alloh birga bo'ladi siz bilan, ya'ni uning surati siz bilan, yordami siz bilan degan. 5-chi mukofot muhsinin. Fa inna Alloha la yudiyu ajral muhsinin. Alloh muhsininlarning ajrini zoyi qilmaydi. Mana Yusuf alayhisalom qissasida ko'rdik buni, Yusuf surasining tafsirida inshaalloh o'tamiz. Muhsinin bo'ldilar, Alloh hech ajrlarini zoyi qilmagan. 6-chisi muhsininlarga Alloh hikmat va ilm beradi. Ataynahu hukman va ilma va kazalika najzil muhsinin. Yusuf alayhisalom va Musa alayhisalomning qissasida kelgan ikkalalarga ham Alloh aytgan hukm va ilm berdik degan. Ana shunday qilib muhsininlarni mukofotlaymiz. Muhsininlarki hammaga jonini jabborga berib xizmatini qiladigan odamlar Alloh ularga hukm va ilm beradi. Ilm quruq kitob o'qish emas, odamlarga xizmat qilish kerak. Ana shunda Alloh sizga hukm va ilm beradi. Hukm va ilm degani ham siyosati va ham ilm yoki yana bir ma'nosi ham hikmat va ham ilm degani. Mana Yusuf alayhisalomni qarang. Odamlarga tushun tabir qilib berib ham ihson qilganlar. Ana shuncha Alloh kishini muhsinin degan. O'kishiga nima foyda birov tushun tabir qilib berishdan? Lekin shu odam endi shu odamga ham ihson shu ham deb
Şüdi hem tabir kılıp ihsan kıyırlar. Yani şunu Allah ayette muhsininlere de yani şunu diye mükafatlayımız ilim ve hikmet bilamızı verge diyen. Yedinci mükafat muhsininlerge inne rahmetallahi qaribu minel muhsinin diyen. Allah'ın rahmeti muhsininlerge yakın. Hemme sureydi Rabbana atina fi dünya hasana ve fil ahireti hasana. Rabbimiz bir dedi dünyada hem hasanatını, ahirette hem hasanatını, rahmetini bir dedi. Rahmeti kimge yakın eken Allah'ın rahmeti? Muhsininlerge yakın eken. Sekizincisi, muhsininlerge ziyade mükafat var. Ve sana zidul muhsinin diyen Allah. Muhsininlerge ziyade kıl mükafat veriyemiz. Çünkü muhsin Allah, muhsinge ihsan bile mükafat veriyor. İhsan çöntürdük, adaletten aşık mükafat. Dokuzuncisi, muhsininler dinini mahkem tutuyduğunlar buladı. Allah itedi, وَمَنْ يُسْلِمْ وَجَهَهُ اِلَى اللّٰهِ وَهُوَ مُحْسِنٌ فَقَدْ اِسْتَمْسَكَ بِالْعُرْوَةِ الْوُثْقَى Kim yüzünü Allah'a teslim kısa, muhsin buysa, müstahkem erkanını tutup durdu. Yani. Muhsinler demek dinini mahkem işleyenler buladı. 12. Muhsininlerge Allah sağlık zürriyat biradı. Ben Allah etken İbrahim Aleyhisselam hakkı da وَوَهَبْنَا لَهُ إِسْحَاقَ وَيَعْقُوبُ كُلًا هَدَيْنَا ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون وكذلك نجزي المحسنين بس إبراهيم إسحاق ويعقوب نبير ديك دي هم لارنا هداية خلي ونا أول نوختين هداية خلي وأول زريات دان يعني إيش إبراهيم الإسلام زريات لاردن يعني داود سليمان أيوب يوسف موسى هارون لار چخت دي هم لار پیغمبر لار خلي بس محسنين لارد أنا شنقه مكافات ليمز دي Kulebsi mi? Allah muhsininge şuna kengi sağlık zürriyat birerken. 13. mükafatı muhsininlerdi. Muhsininler daim bağrı dili açık buladı. Hiç ularda yüreği sıkılgen bu meydi. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ihsan hakkı da etkenler, kişi kanca kub sadaka kısa, onu müsaade edigenler. Bir adamın tasavvuku üstte timir savutu bağırdı. O şu timir savutu sadaka kıyansar içilerdi digenler. Kızgançıklı kıyansar timir savut halkaları birbirge kirip torayadı digenler. Hani şuna alıp etinledi ki, Muhsinin adam ko'ngli keng odam bo'ladi. Musiy odam, qizg'anchiq odam, ichi tor odam bo'ladi. 14-chi mukofot muhsininlarga bu xossatan muhsinatlarga aytilgan ayollarga. Alloh rasuli sollallohu alayhi vasallamning ayollariga va bu orqali butun ummat ayollariga aytganki, fa inna Alloha a'adda lil muhsinati minkunna ajran azima. Alloh muhsinat ayollarga ajr azim tayyorlab qo'ygan. Buyuk ajrlar. Endi Alloh buyuk degan narsa kichkina bo'lmaydi, xotirjam bo'l. Endi oxirgi mavzu bu ism bilan duolar qilish. Birinchidan hammamiz bilgan duo bor. Robbana atina fid dunya hasana va fil oxirati hasana va qina azobannar. Ana shu muhsinlik bilan yashashlikni Allohdan so'rash. Muhsin zotdan hasanat so'raymiz. Dunyoda ham hasanat, oxiratda ham hasanat so'raymiz. Yana bir duo. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam duo qilardilar Imom Ahmadda kelgan Oyisha radhiyallohu anhodan. Allohumma ahsanta xalqi fa ahsin xuluqi. Allohim meni xilqatimni Hasan qilding. Endi xulqimni ham hasan qil deganlar. Ya'ni husn jamolimni chiroyli qilganingdek, husn xulqli ham qilgin meni deganlar. Odam oynaga qaragandan ko'ra ko'proq xulqiga qarash kerak. Xulqini go'zal qilish kerak, husnini emas. 3-chi duo. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam namoz boshlasalar, takbir aytgandan keyin duo istiftoh o'rnida Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi robbil alamin la sharika la wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin. Allah mahdini li ahsanil a'mal wa ahsanil akhlaq la yahdi li ahsaniha illa ant wa qini sayyi'al a'mal wa sayyi'al akhlaq la yaqi sayyi'aha illa ant duo qilardilar. Duoning ma'nosi mana Allohim meni amallarning eng ahsaniga hidoyat qilgin. Xulqlarning ham eng ahsaniga hidoyat qilgin. Ularni eng ahsaniga faqat sen hidoyat qilasan. Va meni amallarning yomonidan, xulqlarning yomonidan saqla, uni yomonligidan faqat sen saqlaysan deb duo qilardilar. 4-chi duo. Yana Imom Muslimda kelgan hadisda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam sajda qilganda aytadilar: "Allohumma laka sajadtu va bika amantu va laka aslamtu sajada wajhi lilladhi khalaqahu wa sawwarahu fa ahsana suwarahu wa shaqqa sam'ahu wa basarahu wa tabarakallahu ahsanul khaliqin." Sajda tilovatda kelgan bu. "Allohim, senga sajda qildim, senga iymon keltirdim, senga taslim bo'ldim. Yuzim uni yaratganga, unga surat berib, suratini go'zal qilganga sajda qildi. Yuzim unda quloqlari, ko'zlarini chiqarib berganga sajda qildi. Xoliqlarning eng yaxshisi Alloh barakotlidir," derdilar. Ammo bu ism bilan nomlanishga kelsak, Abdul Muhsin nomi bilan nomlanganlar juda ko'p. Mana Shayxul Islom Harovi rahimahulloh o'zlarini yurtlarida mintaqalardagi odamlarni Allohning ismlari bilan nomlab chiqar ekanlar.
kimdir Abdurrahman, kimdir Abdusalam, kimdir Abdulqahir, kimdir Abdullatif, kimdir Abdulhakim, kimdir Abdulaziz deb shunda Abdulmuhsin deb ham nom qo'yganlar ba'zi yurtdoshlariga. Va ba'zi ulamolar 9-chi asrgacha o'tgan Abdulmuhsin ismli ulamolarda sanab chiqib, 50dan ortig'ini topdik deyishgan. Abdulmuhsin ismli nomlangan shaxslarda. Jumlada masalan Abdulmuhsin ibn Abdullah ibn Ahmad, Abdulmuhsin ibn Abdullah ibn Ahmad ibn Muhammad at-Tusi Mosullik olim o'tganlar. 622 yillarda. Shuningdek, yana Muhsin ismini o'zini ham qo'yish joiz. Bunga dalil Hasan roziyallohu anhu tug'ilgan paytda Ali roziyallohu anhu Harb deb nomlaganlar bilamiz. Keyin Nabiy sollallohu alayhi vasallam nima deb nomlading bo'lamni deganlar, Harb, jang degan. Rasul aytganlarki, Hasan deganlar. Keyin Husayn tug'ilgandan keyin yana Harb deb nomlagan Ali roziyallohu anhu. Payg'ambarimiz nima deb nomlading bo'lamni deganlar. Ali Harb, jang deb nomladim degan. Rasul aytganlarki, bu Husayn deganlar. Keyin yana 3-chi farzandlari tug'ilgan Ali roziyallohu anhu. Keyin nima deb nomlading bo'lamni deganlar Rasululloh. Harb degan yana Ali roziyallohu anhu. Rasul aytganlarki, bu Muhsin deganlar. Demak, mana qarang, Hasan, Husayn, Muhsin. Uchchalasida ham mana shu ma'no bor. Alloh azza jallani Muhsin ismidan olib nomlanyapti. Hasan, Husayn, Muhsin. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ihsonni yaxshi ko'rganlar, isoatni yomon ko'rganlar. Shuning uchun ham isoatga dalolat qiladigan, ya'ni yomonlikka dalolat qiladigan jang degan ismni xohlamayaptilar. Alhamdulillah, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam shuni o'zgartirgan ekanlar. Shundoq ham boshlari jangdan chiqmay ketdi Hasan Husaynni. Hali xavorijlar bilan urushdi, hali shiyalar bilan urushdi, hali bir yerda umaviylar bilan urushdi. Qancha janglar Husayn roziyallohu anhu boshi uzildi shu yo'lda hatto. Hasan roziyallohu anhu zaharlanib o'ldirildilar. Xilofatni topshiribgina tinjidilar. Tinjimadi, o'shanda ham zaharlab o'ldirib ketishdi kishini ham. Shuning uchun ham Rasululloh sollallohu alayhi vasallam jang deb nomlamagandilar. Hasan, Husayn, Muhsin deb nomlaganlar. Alhamdulillah, mana shu bilan bu ismga tegishli ma'nolarni qisqacha o'rgandik. Allohning ihsoni tugamaydi. Shunga binoan bu ismni tafsiri ham tugamaydi. Biz imkon qadar bir tanishtirdik. Endi inshaalloh keyingi darsda Allohning g'olib ismidan davom ettiramiz. Subhanakallohumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astag'firuka va atubu ilayk, vallohu a'lam.